Ela xomin, paqa parvardigora, yaratgan Tangrim shogirdimizga baxt, hayz. Mana shu ulug' xalqni, ulug' bir muhabbatini, shu farzandimizga bo'lgan ishlarni bir mehrini so'radik o'zingdan. Alloh qilgan duolarimiz ijobat bo'lganiga o'zingga hamd va sanolar aytib yuraylik. Ilohi amin, senga katta bir geografiyani Allohimdan so'radim. Alloh akbar. Rahmat ustoz. Insonlarga kulgi baxsh etmoq bir potmon qanddan afzalroq. Qanddan maza qiladi og'zu til, kulgidan maza qiladi ruhi dil degan edi Rustam Hamro bo'lib. Bugun mana shu yerda hamma kulgi ixlosandlari, san'at shaydolari yig'ilgan, ulfatlar yig'ilgan, erkaklar yig'ilgan. Hammangiz xush kelibsiz bugungi konsert dasturimizga. Aka Sharif, chiroyli qarsay bo'lsin. Ey, baraka top. Nima bo'libdi bu yerda? Bu yerda konsert bo'layapti, Aka Sharif. Kimning konserti? Iskandar Hamroqulovning konserti. Ibi? O Iskandarni men taniyman-ku. Ya, taniysizmi? Ha? Qayerda ko'rgansiz? Televizorga? Ha, televizorda ko'rgansiz. O bizni televizorga chiqqan-ku. Ha, demak, askilarni eshitgansiz, latifalarni, hangomalarni tinglagansiz. Ha? Ay yashang usta, yashang. Men bu yerda gapni cho'zmagay. Ha. Hozir Iskandarni chaqir. Aha. Men uni yaxshi ko'raman. Aha. Menga biron joy topib ber, qaymi? Bir qarab. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tolib Hojiyev, Aka Sharif. Ey, aylan. Sabani ustoz, ana shu yerdan joylashib olasiz endi ustoz. Bugungi konsert dasturimizni biz bekorga ulfatchasiga kulishamiz deb nomlamadik. Chunki Iskandarni o'zi ham ulfat yigitlardan. Ulfatchini choyga qo'yib qo'yadi. Ko'p ulfatchilik qilganmiz. Shuning uchun Iskandar ham bu yerga ana shu o'zini hamma muxlislarini, ulfatlarini bugungi kechaga taklif qildi. Bugun Iskandar Hamroqulovning tug'ilgan kuni. Barcha shu yerda qatnashayotgan muxlislar nomidan, aka-ukalar, qadrdonlar nomidan ijodkor do'stimizga, ukamizga Kulgi ustasiga uzoq umr tilaymiz. Ijodlariga parvozlar tilab qolamiz. Yaxshilab joylashib oling. Demak, dasturimizni boshlaymiz. Mana shu yerga sahnamizga, demak, kechamizning qahramoni, so'z ustasi,
qiziqchi Iskandar Hamroqulovni taklif qilamiz. Iskandar Hamroqulov. Orifjon Sultonov, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ahli Namangon, assalomu alaykum aziz hamshaharlar, assalomu alaykum shahrimiz mehmonlari. Hammanglarga xush kelibsizlar deymiz, poy qadamlaringizga jon tasadduq. Bugun 31-iyul tug'ilgan kunim. yetmish yettinchi yilman. 41 ga kirdim bugun. Yetkizganiga shukr. Tug'ilgan kunga hamma qalbiga yaqin bo'lgan insonlarni aytadi. Tug'ilgan kun egasiga yaxshi gaplar aytishadi. Sovg'alar berishadi. Lekin bilasizmi, qiziqchi uchun eng katta sovg'a nima? Futbolistga 2 kamas sovg'a tayyorlab qo'ydik. Shuni olasanmi yo bugungi o'yinda bitta golni olasanmi? Bisa ashi golni beraveringlar deydi. Ishoninglar. Bokschi g'alabani xohlaydi. Qiziqchiga eng katta sovg'a bu sizlarni kulgilar. Bundan o'tadigan sovg'a yo'q. Shuning uchun bugungi kunga qalbimga eng yaqin bo'lgan insonlarni sara qilib muxlislarni, akalarimni, o'zim uchun eng qadrdon bo'lgan insonlarni taklif qildim. Bugun bu yerda biror dona men uchun begona inson yo'q. Birorta. Faqat erkaklar. Biror dona ayol kishi ham yo'q. Men aynan erkaklarni taklif qildim, chunki 10 ta ayolni kulgusidan 2 ta erkakni kulgusini payzi baland baribir erkakchilikdan qo'ymasin. Hammasi qadrdonlarim, do'stlarim, akalar, ulfatlar, sinfdoshlar. Aytayapman, birorta begona inson yo'q. Birma-bir telefon qildim, aka. Birma-bir o'zim telefon qilib taklif qildim. Telefon qilish jarayonini o'zida hangoma boshlandi. Oldin e'tibor bermagan ekanman. Ishxonasini yozib qo'yasiz, yo bir hunarini yozib qo'yasiz, yo bitta gapi esizda qoladi, esizga tushun yozib qo'yar ekansiz-da. Men ham birma-bir yozib qo'ygan ekanman. Telefonda qaraganim o'zida hangoma boshlandi, ey. Telefonimni o'zidan o'qib beraman, ishonmasanglar. Birma-bir taklif qildim. Xofiyasini kelishtirib oldim. Qolganlardikida ham shunaqamikan deb proverka qilib tekshirib ham chiqdim. Qolganlarda ham shunaqa ekan, menikiga o'xshash ekan. Qarang. Ilhom aka Radnoy, Alisher Zubnoy, Shamsiddin aka Kurutoy, Abdullo aka Zalatoy, Murodjon Svoy, Pozil Chujoy, Eldar Plaxoy, Tolibboy Karinnoy, Asqar aka Takoy, yozib qo'yibman, Nozimboy Prastoy, Hoshimboy aka Iminnoy, Majid aka Blatnoy, ukam Samantoy, bozor Shamshiboy, Azam Tank, Ma'rif aka Bank, Ibrohim Sharbat, Bahrom akam Arbat aka. Birorta begona yo'q, hammanglar o'tiribsizlar shu yerda. Joningizga sog' bo'lsin, xush kelibsizlar. Poy qadamlaringizga jon tasadduq, kelganingizga rahmat. Bugun ulfatchasiga kulishamiz. Dasturimizni ham ulfatchasiga deb nomladik. Bugun erkakchasiga kulishamiz. Ota bobolarimiz ulfatchilik qilib kelishgan. Noto'g'rimi aytinglar? Dadalarimiz, opoq dadalarimiz ulfatchilik qilishgan. Haqiqiy ruschasiga aytganda shedri, mard, tanti, saxiy bo'lishgan. Lekin hozir bizga kelib endi shu azgina shu ulfatchilikka akalar putur yetib qolyapti. Ulfatchilikka putur yetkazayotgan narsa nima deyishingiz mumkin. Oddiy bunga misol. Telefonni olmaslik. SMS'larga javob qaytarmaslik. Qayerdasan deb so'rasangiz, boshqa joylarda nomini aytib yuborishlik. Uyida bo'lib turib so'rab borsangiz, meni yo'q devor deyishlik. Xalpanalarga qo'shilmaslik. Eng buzadigan narsalardan ulfatchilikni, yig'ilishda gapni pulini vaqtida bermaslik. Gap ko'tarmaslik. Tez mas bo'lib qolishlik, janjal ko'tarishlik. Mana shu ulfatchilikka putur yetkazyapti. Buni bo'lmaslik kerak akalar. Ulfatchilik erkakchilik.
ulfatchilikni joyiga qo'yish kerak, ulfatchilikni asrab qolish kerak. O'zi dunyoda ulfatchilikni qoyilmaqom qilib joyiga qo'yadigan ikkita millat bor ekan xolos. Ikkita. Birinchisi gruzinlar, ikkinchisi o'zbeklar. Gruzinlarda ham qisqa metrajli filmlarda ko'rgansizlar. Rasa ulfatchiliklari avjiga chiqib qizigan joyida shart bittasi turib telpagini olib top etib qo'yib desa qolgan 15-tasi qo'shiladi. Ajoyib rosa avjiga chiqqanda. Faqat gruzinlar bilan o'zbeklarda ulfatchiligini farqi gruzinlarda ulfatchilik vino minam tugasa, bizi o'zbekchilikda ulfatchilik keyingi paytda pivo minam tugayapti. Endi ko'rib yurganimiz endi pivo minam tugamasa ham bo'lmayaptida. O'zi qizib ketgan, o'zi qiziqqanmiz, qonimiz qizib, qaynoqmiz, uni ustiga anu 40 gradus, 80, ye pivo minam sovutadi aka. O'zi garachikroni xalqimiz, o'zbek xalqi qiziqqanmiz, qonimiz qizib, shijoatlimiz, bizi o'zbeklar biz olovmiz, otashmiz, biz o'zbeklar o'tmiz, akalar o't. Bu g'arb mamlakatlarining ayrim bir erkaklari o'ti yo'q. Shuning uchun ko'payish yo'q. Bizda hammasi zo'r. Ko'payyotibmiz ko'stemasin. Hammamiz uyim joyim deymiz akalar. Hammamiz ro'zg'or deymiz, bolam chaqam deymiz. Vafodormiz akalar. Lekin erkagimiz. Erkagimiz erkakchilik bo'lib qoladi-da endi. Akalar, meni ham sizlardan bir tomchi kam joyim yo'q erkakchilikda. Rost aytib, erkagimiz bez munosabat bo'la olmaymiz, bo'lib qoladi erkakchilik. Oddiy mana misol. Oldimizdan go'zal bir xilqat o'tib qolsa, katta bez munosabat bo'la olmaymiz, erkakchilik bo'lib qoladi aka. Gapirmagan taqdirimizda ham erkakchilik bu. Bir chuqur nafas olib ha deb xursinib qo'yamiz-da aka, bu erkakchilikdan bu akalar. Men ham xursinamanda aka. Bir joyga syomkaga borib qopman Mirza Hakim aka. Mingta qiz, ishonasizlar, mingta raqqosa qizlar bir-biridan shu daqiqa qaramam. Ha. Bu tarafga qarasiz ham ha. Ha. Ha, yeb bir soatda charchab qoldim. Kuchingiz ketib qolar ekan. Agar Ibrota shunaqa erkakdan bir 3 kun shularda ichida yurib qolsa bo'lmaymi? Ha, asmada. Nafas qisib qoladi aka. Bez munosabat bo'la olmaymiz. Oddiy mana bunga misol. Endi to'g'ri, insofimiz bor. Biz erkaklarni, o'zbek erkaklarni, vijdonimiz bor, iymonimiz bor, hamiyat oriyatimiz bor. Bir yopingan, bir romanlarda, bir bekik chiroyli holatda bir ayol o'tsa, to'polonchi bo'lamizmi, sho'xi bo'limiz bo'lamizmi, birortamiz gapirmaymiz akalar. Yo gapiramizmi? Birortamiz gapirmaymiz akalar. Hamiyat bor. Endi gapirmasa bo'lmaydiganing o'tib qoladi-da. Qanaqa endi, vapshe endi zamonaviy kiyingan endaligi yevropeyskiy Chanel. Gapirtirapti u aka. Uch kishi turgan bo'lsa, siz gapirmasangiz ham bittasi gapirib qo'yadi uch kishidan. Haliginiga bir ta'rif berib, haligini bir munosabat ta'riflab bir fikr bildirib qo'yadi. Bu ikkinchisiga ilhom beradi. U undan ham kelishtirib bir chiroyli bir ta'rif beradi. Ko'rib turibsizki, ozgina endi betamizlik bo'lib qoladi endi. Shu ham g'iybat lekin akalar. Shu ham endi akalar. Ishoninglar, men bitta-bitta surishtirdim. Kasbiga qarab qiladigan hunariga qarab ta'rif berar ekan, chunki doim qiladigan hunarini bilganlarga o'shani biladi xolos-da. Oddiy misol mana. Tasavvur qilinglar, 3 ta novvoy yigit turibdi. Qo'rqoq undi yopib bo'lgan. Yeri ko'r qilib bir terisini quritib, sigaret chekib, 3 ta novvoy gaplashib turuvdi. Haliginaqa anlima balo xilqat o'tib qoldi. Shunda novvoylar nima der ekan? Oppoq akalam o'zi ham qozoq uniga o'xshab. Desa ikkinchisi vishi zo'rta ekanlar-da. Desa uchinchisi nima deydi? Ha, o'zi ham olovga olov qizigan tandirga o'xshaydi. Desa, ha, zuvalalar ham tayyor ekan. Chekishlab-chekishlab yoporaverar ekansan. Yo'q, qassoblar turibdi deylik.
Qasoblaram doim qasobchilik bilan shug'ullangan. 3 ta qasob turibdi. O'tib qoldi go'zal xilqat. O, tuyoqlar ham baqovat ekanmi? Bozorga olib chiqsang 7:30-8 ga ketaveradi-da. Za, taliq ekanda, taliq jiri ham bor ekan. Siz bittasi, hey. Shart olib qo'yib, boylab qo'yib, bir oy boqib, boqib. Shunda bozorga olib chiqib urvorsak ham o'zini narxiga ketsa ham zato ziyon qilmaysan-da, uka bir oy sutini ichganing qoladi. Qaytani o'qituvchilar. Domlalar o'qituvchi erkak emasmi? Men ma'rifatdan boshqadan dars bergan taqdir erkak akalar ya. Atalik katta tanaffusga chiqib, bolalarning ko'ziga ko'rinmaylik deb maktabda orqasida 3 ta o'qituvchi sigaret chekib tursa, o'tib qoldi, go'zal xilqat. O'qituvchi ham fikrini bildiratdi. Oo, 5 qo'yadigan ekan ha. Sekinchisi ham, kech qolsa ham kirgizaveradigan ekan. Tanaffusga ham chiqarmay, roza savol javob qiladigan ekan-da. Qaytaring sartaroshlar. Sartaroshlar, sartaroshlar ham dam olib turadi, sartaroshlardan tashqariga chiqib turadi, ko'rganmiz shogirdlar bilan. O'tib qoldi go'zal xirqat. Roza shampunlaydigan ekan-a. Za, atir ham sepish shartmas ekan-a, ekonom qiladigan ekan. Gap yo'q. Oma issiq kompressor olib kelib turib, shundoq bossang, dod deyiladi. Toshkentga qatnaydigan shopirlar. Hammamiz Toshkentga qatnaydigan shopirlarga ishimiz tushgan. Ular hamcha gap ko'rsa bo'lar turishadi. Shopirlar nimadir ekan? Ichiga go'zal xilqat kelib qolsa, bitakka. Voy, o'zi ham rosa oldiga oladigan ekan-a. Shart borib gaplashaymikin, xohlasangiz bitta o'zingiz bilan yuraveraman deb. Gaplash, uka, ketib qoladigan bo'lsa, san ochiq bo'lsa yo'l. 4 soatda borib qo'yasan. Endi nima deyapsiz? Aka, 3 soatda borib qo'yaman. Shoshib nima qilasan, uka? Bunaqa hadib o'tiravermaydi, uka, sekin oborav. Voy, 3:30 to'rlarga oborib, adresiga tashlaysan, uka. Telefon ustalari qanaqa ta'rif beradi? O'tib qolsa, gap yo'q. Korpuslar ham butun ekan, ha? Laminat qilish ham shart emas ekan. Ko'zlar ham 50 megapiksel ekan-da, o'zi ham ochganda spichka bo'lib yonib ketyapti, qara. Ey, omon olsang ham mazza qilar ekansan-da, qara, ikkala tarafida ham kamerasi bor ekan. Ustalar ko'p, uy quradigan ustalarchi, uy quradigan ustalar qanaqa ta'rif beradi? Voy, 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 fasadga gap yo'q. Fasadga gap yo'q, o'zi ham yuzli miqqa o'xshab ro'n ekanlar-da. Yo'q, yaxshi-yu. Sal shpaklovkani ko'p tortib yuboribdi-da. Yevro ekanlar-da, yevro. A necho, atak bitta atdelga qilinsalar, yana ochilar ekanlar-da. Yo'aytaylik, konditsioner ustalari. Gap yo'q. Zimalet ekanlar. Ja oborotlarini tezligiga qaraganda artel mila deyman. Ja oborotlari baland, to'kki ham rosa yesalar kerak. Ama baquvat ekan uka. Furyonini quyib tursang ishlaveradi uka. Ama bitta gap aytib qo'yay. Tagida yotib qolib bo'lmaydi. Tagida qolib ketadigan bo'lsang, mazangni qochirib qo'yadi shamollatib ertalabgacha uka. Mashina ustalari qanaqa ta'rif beradi? Mashina ustalarini ham oldan o'tib boradigan bo'lsa, mashinalari ham zo'r ekan. Markasi qanaqa ekan? Mersa kalladi. Gap yo'q. Ya, kraskalar ham rodnoy ekan, zavodskoy ekan. Kapotlar ham butun ekan. Ezilmaganda kalta yemagan hali. Sal bir tarafga tortar kallami? Bir yamiga tushib razvol qilib yuborish kerak ekan. Gayilarchi. Gayilar turibdi, o'tib qoldi go'zal xilqat. Voy, tezlik katta-yu. Rosa shtrafnoyga tortadigan ekan-a. Siz stopga ham to'xtamaylar shekilli. Ani, remenni ham to'xmabdilar. Bu ketishlarda pravalari ham yo'q shekilli. Cho'ta ketishlari bejon 01 emasmikinlar? Oshpazlarchi. Masalliqqa gap yo'q.
Kızıp doğ bu geteydip de uzayam. Hep şey bu ha? Hil hil pişken görmeyemsin mi? Aa, tüzünü görmeyem, tort var uğradı gene kan. Rostan masallıkla yapıyorsun. Ukwe, münce masallığı pişirip oluşun için kap gürüngem, katta buluş gereydi. Ukwe. Hama soğazdan kep çıkıp tarif bir olurken, bu yam erkekçilik akalar. Erkekçilik, bu narsanı tarbiye kılıp hem okulup hem okulup hem op koyup olmayıydı. Ülfetçilikle kus tekmesin. Ülfetçilik bor joyda, az yine indi hani zorman diyen bulat da indi ki. Bu siz indi ülfetçilik indi, bu bulat da, lakin kus tekmesin. Uzgarışımız yaşı. Ma anlık esneyim ben, bolalik paytım diyen. Oldun içi uçu kopydı. Zorman da içedik anlarsa yoktu, arak yok. Şanilar, bir koravul hanelerine bağırıp koravullardan 30 som 40 somga alınlar da ki. Hazırlığa gelip indi, min hıl turu bağır, lüboy cayda bağır, tıkılıp gitti, içi uçken. Adi misal ayetiyle bana, yığılışta gapta, 10 kişi 12 kişi oturup biz. Şu an 12 kişiden razı içse 4 kişi yaptı da. 4 kişi, abi şunu o zikatta rezultat mas mı indi? Sekin sekin içmeydi geldiler, kopayı bağır yaptı. Kusteymezsin ilahim. Çünkü içkili gam hemen harkıl tahsil kalıttı da. Kimdir içse kuvnak bop kaladı. Kimdir içse sergap bop kaladı haka. Ana içimizde uzayla kurgansızdım. Kimdir içse oynaydı gen bop kaladı. Müzike bose buldu tırın oyna uğradı. Kasırı kusur kasırı kusur tiyellap getgen. Ortada müzike tohtap tabri sözüye çıkan diye oyna uğradı. Tohtatı bu meydi kimdir içken nekin. Kimdir cancal çıkaradı gen bop kaladı haka. Kimdir gap kotar olmaydı gen. Şimdi bana şuna hammesi bitti adamda uzdayım cemlengen bularak ha. Ama uzun kuzattı mıydı şunlarda içinde yürgenden ki? İçkilikte uzı selli bir proses eken de bir kino. Kino, film. Hadi misal, aşağı taifadan bittesi. 100 gram urgenden ki gün satsal hayatlardan yapırıp, bir nesillerde yapırıp, badi film yaylanadı. 200 gramdan ki gün 60. yıllarda aşı Moskva'da Kızıl Meydan'da deyip tarihleri de esnaf bir nesillerini yapırıp hüccetli film kaydırdı. 300 gram urgandan ki bolar bomaz gap gap yaaay deyip kula uğurup kol taşa yakılıp mut film kaydırdı. 400 gram urgandan ki o eski muhabbetleri eskiye çüşüp olup armağan kılıp yığılıp birinci muhabbetini esnaf o şu indi eski film kaydırdı. 500 gram urgandan keyin tamam o'zi o'rnidan turib olgan bo'sharib ketgan ho'kizga o'xshab hech kimga quloq solmay stollarni mushlab urib sindirib Rambo'ga o'xshab turib olgan o'zi Boyevik filmga aylanadi. Boyevikdan qanaqa qutulasiz? Bitta yo'li bor-da. Ha, gap yo'q. To'g'ri gapirdingiz. Mana shu uchun ham 5 ta olaylik. Aldab suldab yana 200 gram urdirib yuborasiz. Ana undan keyin oyoqda tura olmasdan orqasiga dumalab devorlarni ushlagan komediya. Uşa havalda bir balo qilib uyiga jo'natib yuborasiz, uyiga borguncha latoglargami bir narsalarga tushib, chuqurlarga tushib, boshlar yorilgan basharalarga qarab bo'lmaydi, qopqora qon yotibdi. Tragediya. Ertalab o'ziga kelib, uyg'onib borib, oynaga shunday qarasa, ujishda o'sha. Bittasini ko'rdim. Tamam bo'lgan. Atkluchonni. Chiqqan. Bizni Namanganchida aytganda vajjam. Ama kış günü de durdu. Tratuvarda uzun kuzattım. Telpagi çüşüp etti yerge. Telpagini ol olma yapma. Şimdi durdu. El bro koruma yaptı mı kendim? O ayak çarçatı şekilde bunusu kuttu. Telpek yerde turup da al alma yaptı. Ahırı sal orkoroka yürüp. Arintir oldu şekilde. Su olamandı utup gitti. Telpek düşüden yaka geldi. Yine bari şu olamandı bir yana bakayım utup gitti. Telpeydi üstüge gelip, yengeyip, telpeydi kolu yetip argende uzi gitti de aldı ya. Hop etip düştü. Hemen lap oturup aldı.
telpakni olib boshiga kiydi. Endi o'rnidan turaman deyapti, tura olmayapti-da. Turaman dedi, endi tura olmayapti. Kuzatib turibman. Harakat qilyapti, tura olmayapti. Oxiri kallashishasiga, monaqasiga toshbaqaga o'xshab turdi-da. Mashina qasidan qilib turyapti-rudi, telpak tushdi, o'zi orqaga qarab ketdi. Jahli chiqib ketishigini. Telpakni bir tepdi, asfaltga qarab uchib ketdi. Dedi-da ketdi aka. Ba'zi odam to'z gapiraman deb mas'ub bo'lgandan keyin cho'z voradi-da. Yez voradi-da. Qon qovaradi. Ikki og'iz gapirib 5 minut jim turib, "Ashi abjob boring." Au. Sitoy. Denzo, na sitoy. Badagli ezilib ketgan. Shuhrat aka, Shuhrat. Shuhrat bilan Shuhrat emas. Bo'pti-da, endi aka shuni olaylik. Ezvoradi endi. Endi ba'zi odamda-chi aka, hammamiz ko'rganmiz. Rasa konditsiyaga kelganda 36 ta harfdan yarmi qoladi. Qolganlari ham unliklari qoladi harfni. Undosh harflar yo'q-da. Asib qolgan yondagini surtib. Ha, kasi. Ha? Choy ichasin. Qo'la qo'ysin. Ha, nima deyapsiz? Aka tushunmayapman, tushuntirib gapiring. Bor kuchini jamlab. Bo'l turamiz, mashina olib qo'yaylik. Qani, oldik bo'lsa, turamiz bo'lsa. Ketadi 50 grammsa. Bo'ldi ketmas aka. Oldik. 200 gram, 400 gram urgandan keyin to'xtamaydiganlar bor. Mana bitta tanishim bor. Hozir ichingizda o'tiribdi, men kimligini aytmay, mana aytibsan deb aska qilsan deydi. Lekin aytaman. Dahshat, bunaqasi yo'q. 400 gram urgandan keyin to'xtamaydi gapdan. Tolkata abratkaga nafas olasizmi aka? Orqaga ham de nafas to'xtamay gapiradi-da mana shu 5 sekund ta-ta-ta miyang achib ketadi endi. To'xtovsiz gapiradi aka. Undan qutulishdichi ikkita yo'li bor, ikkita. Eli qochib ketasiz. Eli 9-inchi etajda bo'lsangiz itarib yuborasiz. O'shanda ham ishonoringlar, yerga tushguncha gapirib tushib ketadi. Uyiga kelib qopti, o'zi kirib kelib qoldi-da oyog'i bilan. Qadirdonim akam, nima bo'lsa ham akam, men unisiga qaramayman, amaliga unisiga musiga qaram. Iloji aka qilganingizdan keyin chidaysiz, sabr qilasizlar. O'sha kuni lekin oshirib yubordi. Mehmonlarim bordi, bir shovla qilib bering, Iskandarjon, choyxonacha qilib, sizni shovlaysiz, yaxshi ko'ramiz, shu yerda jalligi nimalarini kelishtirib, bir chiroyli shovla qildim. Endi kelib o'tirib olganding, 400 gram urganding, to'xtamayapti, miyani achitib yubordi. Shovlani olish kerak. Ichimizda eng yosh kattasi o'sha. Voy, jon aka, bo'ldi, jon, to'xtabdi. To'xtang. Mash shovlani boshlab bering keyin yana gapiravering. Eng kattamiz siz ekansiz, aka. Shu shovlani yana aka, nima deganini o'zi tushunadi. Bog'dan, tog'dan nima deyotganini tushunib bo'lmaydi. Uy ketib turibmizki, bu bo'lgan u voyinalarni trassasiga qoldiki. Hayrojat, alqo'qay, voy dod dedi. Oluya vayro boshqa voy. Dodid, voy, hamma kabinaga joy qo'yib olgan ekan. Bu manaqa kirsam ana uli o'tiribdi. Manaqa kirsam uni handal oladi. Bot, voy, ana uli maroza hurmatda qip qizil pomonalarni qo'yib yotdi. Bu nima deyapsiz aka? Aziz, arsizcha tushirasiz dedi. Sizlar voy, jon aka bo'ldi, shovlani oling. Jon aka shuncha mehmon kelib turibdi, hammani qo'lida qoshiq turibdi. Shuni boshlab bering. Boshlaymiz. Katta boshlaydi birinchi bo'lib aka. Biz o'zimizdan katta boshlaymiz. Voy, shovlani boshlang, voy aka. Mehmon o'tiribdi jon aka. Qana odamsiz, voy aka, boshlang shovlani. Boshlamdi. Voy, agar mashina rizq qilib berib qo'ygan bo'lsa, shaygacha qo'yib qo'ygan, bag'ni ham beradi-ku. Voy boshlang mana buni aka, shuncha odam qarab turib sovuyapti jon aka, og'izga tiqib. Nima qiz voy, siz qizingiz shatma alor rizq bergan, biz o'zi kelaveradik. Voy qana odamsiz, shovlani boshlang.
Ne çıkıp dedik ya memur ona hala. Ben çıkıp dedim. Şu ukanı kapamaydı. Bu hani tiyatro halinde, hoş kalırdı. Hani gav harbi de. Gav harbi. Oğlum, maydı. Hamesi tüzak kaldı ki. Vay teke mamını boşluyun o kattı. Sen o boşta, sen o oturma. Maşin aga bana rızkını vergen böse. Çiğ peşine gav. Şunda kuzu gelip. Koşuldu oldum da bana bunu boşluyun. Sen ya kudim var lan gelmez mi? Beni de gelsene beni geç hep kip kudim var ya hep kip koydum ka. Bu kana adam oğuzge şovlanı çıktı mı kele? Şen aslan uzun mu akam? Hatmış oğuzge şovlanı şu da tıkıp koşuyordu şu da olsam. Abi hadi bu abi üstüne hadi abi kudura bağlı bakalım. Siz de abi bu oğuzge. Oğuzge de şovla gafırı yaptı. Ve kızık de bazı şu tayfaları kup. Lakin kösteyemezsin. Bu benim fahırlanmayımız. İçkiliğini kotaradıkları var, kotarmaydıkları var, kopu kotaradıkları var. Rusya'da, ayıtı verişti, Rusya'dan kegan bollar. Rus ağalarımız bir 15 yaşı, Rus bir ofsiyette biz Özbek'imizi mehman kılıyorken eken, uzun bizden hemen yaray oluyor bollar eken. Rus'la mehman kılıyorken eken, kereyle şu Özbek'den oturursa, da var, sert yeri bir hatta adam. Ya bunlar yani ondan kuyor, işte akıdan kuyor, bu 45 gradüslü, bu Fransuz'un kere, bunlar bizdeki Rus mas bunlar, bunu kotar almaydı bunlar. Sıptı, dagarı bor eken içi de. Nima debdi? Nima? Fransuz kimi, italyanmi, 45 oling baqa debdi. Adash bo'ladi, ber. Anaqa berdi. Diva kurushka piva deb, kurushkasini ber debdi. Ikkita pivani kurushkasini olib kelib, toq qilib qo'ygan ekan, smatri. Poq qilib qanayni ochib, tol-tol-tol-tol-tol olib piva bakalga to'ldiribdi. Bo'lgan ish bolalar aytib beryapti, to'ldiribdi. Aroqni shunday yopdi-da, tol-tol-tol-tol ikkinchisiga to'ldiribdi-da. Eşi orası smatri edipti. Şunda bakalda yaptırıp kanyakta olup bitti kotarken de gol ışığı gur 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 tok etkizip koyup şunu arağı da yaptırıp ete zöksüge. Onu yam yarımı geçe dol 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 yarımı geçe vurdu deydi. Yarımı geçe tok etip koyan eken 15 doğrus aaa adım resimge şüphe tuttu akela. Oturuş tuğen için şu an resimge şüştü deydi. Şimdi bu faharlanırken yapma su hakeleri indi yu. Hemen ne kadar koyul kıpaya diyorlar. Bari biz de yemek ya. Abdullah Kemal zor yaptılar bu ülpaçılıkta. Bir uzun hiç iç kim kemiydi. İç kim kemiydi, hiç kim kemiydi. Yaptı karayın top gelme. İçkilikte o zaman bir prosesde, kinoda. Şunun için dadamız Rustam Hamrak Olufam. İçkilik hakkındaki bana boyayam eşitliyle. Mavzularda kop yapar geldi. Çünkü o zaman kinoda bugün vakayla maza. Ben otamız Rustam Hamraqulovni xotiralab o'tmoqchi edim. Yodiylarga solib o'tmoqchi edim. Buni ko'p eshitgansizlar Rustam Hamraqulov repertuarlardan. Bittasi barga kirib ketdi. Onadan qandoq tug'ilgan bo'lsa, o'shanday kirib ketdi. Absolyutno yalang'och. Ha, yalang'och. Barga yugurib kirib ketdi-da barmanga qarab, "Uka, 100 gram qo'y. Tez, 100 gram qo'y." Desa barman ham, "Yo'q, tinchlikma, qaraylar, qo'y, qo'y." Şaşıp bakan bu oldu. Akad 100 gram tol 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 kuyu verse. Hors dedi vurup. Aaa. Canı sağ olsun. Uka yana 100 kuyu. Sen barmene aaa hop akad hop akad. Yana 100 gram kuyuysa onu yam kup bitti vursa. Barmen oğuzu açılıp parap durganmış. Uzge kelep 200 gram durgan nakin. Aaa. Yalangaç erkeğiydi görmegen mi sen? Dese barmenem. Yo akad yalangaç erkeğiydi kup görgen bana. Pulduk hatta haber az şimdi hayran durup ben. Yanıp da kirib kelibdi bariga. Shunga kirib kelib, "Barmen, ha, 100 gram." Sen barmen gapiyor, hakikat 100 gram shunday quysa, tak, yana 100 gram boshqa stakanga. Yana 100 gram boshqa stakanga quysa, birinchisini ichmasdan ikkinchi quyganini olib, gup etib urib yorsa, barmen ham hayron. Aka. Ikkalasi ham bitta aroq, bitta shishadan quyyapman. Tushunmadim nima u? Birinchisini ichmasdan ikkinchisini ichyapsiz desa, "Uka, birinchisini ketish qiyin bo'ladirmish." Rusa hamra kul bir portvalar eder. Bir tas kirp kepte. Uka. Barmen gar. Özümüz giden kuy. Bol da kiyat. Barmenem bile rakan daimi mijaz. Undan bundan bu şişeden ağdan bana tagidan alıp beğdan o tepeden alıp aralaştırıp bir 8-10 kolunu kakteyl kılıp kuyu verse. Halkını koluga alıp. Oyyav! Dip dip dip. Kutarı varıp da kiyat. Biz tomaşa kılı oturgan eken hayran bulu oturganmış. Ooo acayip oldu. Yine özümüz giden. Size yana undan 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 kılı aralaştı çıkıyor. Size yana alıp vayyav! Dip durup onu yam gup etip götürüp alıp sağ bugün uka. Sağ kitabını kılıp çıkıp etse
haligi qarab o'tirgan kelib, "Oka, menga ham ashi biratga quygandan quyunchi." Ha, barman ham gap yo'q, aka deb u ham aralashtirib, undan quyib bersa olib, gul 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 ko'tarib to'q etib qo'yib, kokteylda nimasi bor ya, tushunmadim. Odamlar ham hayron seni. Nech pul bo'ldi, brat? Desa 438 ming bo'ldi, desa voyyo degan ekan. Tohir akam Saidov bor, Tohir akam, Tohir Saidov. Zo'r narsa aytadi Tohir akam ham. Tohir akam aytib bergan narsasi. Bittasi barga kirib ketdi-da. Bar menga qarab, uka baqara. Mahinnam bormi? Desa bar men ham, aka, tushunmadim desa, bir aka, yaxshilarini. Mahinnam bormi? Desa bar men undan yo'q aka. Qaysindan bor desa, bar men ham, mahinnam bor. Desa, ya qimmat turmuş aka. Aylanib o'rganib, ey, erkakchilikka ko'stemasin, ey. Endi tasavvur qilinglar, ayollar ichganda, erkaklar ichgan, yaxshi-da endi akalar. Mustahkam va yemirilmas mehmon shurplari, sifatning mohirona ko'rinishi. Erkak bor bolachaqani usti butun akalar. Bizni o'zimizni qo'limizdan beraversin ahliyol farzandlarimiz rizqini, ehtiyojlarini birovga zorqtirmasin. Erkakchilikka ko'z tegmasin, erkakchilik bor bo'lsin. Shuning uchun erkak ham mo'tabar, oilaga qaraysiz. Bir xonadonni podshosi ustun siz erkak ham muqaddasda. Samarqandlik bir akamiz menga bir chiroyli she'r sovg'a qildilar. Rosa davraga ketadigan she'r ekan. Bo'ldi, joning sog' bo'lsin. Duolarini qilib oldim. Go'zal yozibdilar, qarang. Ulfatlaring arag'ingdan totib ham bo'ldi. Kechalari ayvoningda yotib ham bo'ldi. Ichganingni xotiningga sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas erkak. Qovog'ingni ko'kartirgan mushtlar izi bor. Basharangga kelib tekkan g'ishlar izi bor. Ko'ylagingda pomadayu tushlar izi bor. Sen baribir muqaddassan, muqaddas erkak. Qimtinasan, astagina ko'tarasan bosh. Qo'lda singan qadahingu ko'zlaringda yosh. Butulkangni sindirgan u qaysi bag'ri tosh. Sen baribir muqaddassan, muqaddas erkak. Ro'zg'orni deb g'ozdek qadding bukilib ketdi. Tovoning ham chok-chokidan so'kilib ketdi. Qo'ng'iroqdek sochlaring ham to'kilib ketdi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas erkak. Ko'kragingda egilgan ne boshlar izi bor. Gardaningni ko'kartirgan tishlar izi bor. Mikroyonda sen qilib ketgan ishlar izi bor. Sen baribir muqaddassan, muqaddas erkak. Soqolingni olib yursang ko'sadidilar. Mo'yla oshin qilib bersang rosa yedilar, qorin qo'ysang qorin oshi qachon dedilar. Sen baribir muqaddassan, muqaddas erkak. Javdiraysan, ko'rpachadan chiqarasan bosh, xurrak otib uxlab yotar xotin bag'ri tosh. Chidaysan-da tong otguncha qilasan bardosh, sen baribir muqaddassan, muqaddas erkak. Erkakchilik omon bo'lsin akalar, ulfatchilik bor bo'lsin. Arjon Sultonov. Iskandar Hamroqulov. Qarsaklar yamasanglar. Sağ bo'ling. Endi qo'shiqqa navbatni berar ekanmiz, men davraga yana bir ulfat akalarimizdan, chapana hofizlarimizdan, haqiqiy erkak hofizlarimizdan xushovoz xonanda Shavkat Hamdamov taklif qilaman. Chiroyli qarsaklar yamasanglar. Avvalo barcha aziz mehmonlar xush kelibsizlar. Bugun Iskandarjonni yubiley to'yi desak ham bolag'a bo'lmaydi. Umrlari uzoq bo'lsin. Bunaqa umrlardan Alloh ko'pini bersin. Hammalarni xonadonlarida shunaqa kulgu, to'y, yaxshilik kunlar ko'p bo'lsin. Hamisha xizmatda Iskandarjon, biz qolaversa barcha bir san'atkorlar xizmatingizda bo'laylik. Muborak bo'lsin Iskandarjon. Marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun.
Endi Shohroq qo'shig'im aytay, yuragida o'tib olib, davraga chiqib o'ynaversin bemalol. Marhamat Guldiraz qarsaylar bilan. Ha! Dasturimiz davom etamiz. Endi mana yana ham bir kuchliroq asosiy pallalarimizga, kulgularimizga navbat berar ekanmiz. Men yana davramizga kechamiz qahramoni Iskandar Hamraqulovni taklif qilaman. Barchangizlar yasanglar. Bugun bizni o'zimizcha qilganimiz yo'q, bizni qo'llab-quvvatlagan ona yurtimizni farzandlaridan, erkaklaridan aylanay. Dilmurod patrlari qarsaklar emasanglar. Bugun yemaganmiz deganlarga bir yedirmoqchi bo'lib olib keldik akalar. Ishlar shunda tatib ko'ringlar. Dilmurod patrlari xolis ikkitadan bergin, ber akalarga ham berib olinglar, yoyib olinglar nonni. Bugun shahrimizni, Namanganimizni mehmonlari o'tirishibdi. Bizni shaxsan Iskandarni kattaga sahnaga chiqargan ustozim Tolib aka Hojiyev o'tiribdilar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tolib Hojiyev. Qarsaklar ayamasanglar. Tabriklarimni eshitdik ustozni. Tabriklarimni eshitdik. Xush kelibsiz ustoz. Mana yana bir akam o'tiribdilar. Men rosa yaxshi ko'raman, o'zim muxlislariman. Muxlisingiz ko'p bitta. Otabek Muhammad Zohid. Bir og'iz bilan sizning aka. Assalomu alaykum. Qaram akalar. Biroz oldin kirib kelayotganda hali san'atkorona oldindan sezish hissiyoti bo'lar ekan. Shu kelayotganimizda rolda edim, u shu tomon ko'zimga ko'rindida hoyno hashatda bo'layapti. Bir odamni bir ish qilmoqchi bo'lganda bir dasturxon yozib, uyida masalan hashamatli ishlargina faqat uddidan dalolat emasda,
oddiy bir joyda ham chiroyli narsani qila olish mumkin bo'lganda shu odamni didiga baho berilgan bo'ladi. Men biroz oldin tashqaridagi intervyuda ham aytdim, Iskandar haqida ko'p gapirmayman, chunki bu ustozodi. Bu ustozodi. Mana bugun bo'layotgan mana shu tadbirda ishtirok etayotgan hammalaringizning nomlaringizdan shuni tilayman, Iskandarga Xudo xolisa butun o'zbek xalqini sevgan bolasi bo'lsin, o'zbekni sevgan o'g'li bo'lsin ilohim. Rahmat. Rahmat, Otabek. Otabek Muhammad Zohid. Yana bir ajoyib akam o'tiribdilar. Ajoyib so'z ustasi. Keling akatsa, "Biz hanikiga boramanmi?" Gaplar ham anjonchada. G'ayrat Ahmedov, taqa chiqib kim qilasiz aytib beraman shu yerda. Bir dona narsa aytib beringa. Ay, Iskandarjon salomat bo'ling. Ustozoda, ustozimizning o'g'illari, o'zimizning ukaxonamiz Namangan shahrini, Namangan ilini farzandi nima deydi, mehnatlarini o'zi sezyapmiz a. Ancha yillardan beri yaxshi astoydil mehnat qilyapti. Mehnatingiz samarasini bersin, barakasini bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, muxlislarni baxtiga mana shunaqangi o'tirishlar tez-tez qilib turing. Bizda mana san'atkorlar Otabek mana ustoz Tolibjon aka, boshqa ustozlar ham bor, Xudo xolisi kelib bitta-bitta nima deydi. Boshingiz shunaqa nimalardan tadbirdan chiqmasin. Tinmang, yashnang, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bitta bag'rimga bosib mana shu Namanganimizning mahsulotlari bilan ozgina sizlarga, mehmonlarga bizning nomimizdan, qadrdonlarimiz yurakdan sovg'alari bor ekan. Shu mehmonlarimizga inom etib olsak, akalar bir qo'llab tursak. Namangan mamuq sochiqlari shu sovg'alarni berishni lozim topishdi. Bir mehmonlarimizga, san'atkorlarimizga, kelgan mehmonlarimizga shuni taqdim etsak. Mamuq sochiqlarimiz juda ham chiroyli. Bu chet ellarga ekspert bo'lyapti. Qani, Orif aka, harsanglar bilan qo'llab tursak. Voy, shu artinganda shuni ichimizda Namanganni eslab turishadi. Ustoz, Tolibjon Hajiyev, Tolib aka, joningiz sog' bo'lsin. Otabek aka, albatta ishlatinglar. G'ayrat aka, albatta ishlating. Yamganga bermang, sepga tiqib qoradi. Mirza Hakim aka, Fidel. Ishlatgin buni. Mamuq sochlarga bitta qarsaklar ayamasanglar, Namanganimiz ishlab chiqaruvchilari. 4 yil oldin avtohalokatga uchrab qolib, mana do'stlarim hammanglar ko'rdinglar. O'sha Alpozda to'ylaringizlarga ham bordim. Gipslarda ham bordim. Iloji yo'q endi, lechenaga pul kerak. Qo'l gips. Operatsiyaga hali bor. Kechasi bilan uyqu yo'q. O'zimiki yetarlik. Endi koridordan kelyotsam, "Ya? Iskandar aka? Betta nima qilib yuribsiz?" O'ynagana keldim aka. Cha havasga keladigan joy ko'p et aka. Orzulab bordi keldim-da aka. Ya, to'g'risini ayting, nima qilib yuribsiz? Mamuni ko'rmayapsizmi? Bab gipis avtomat emas bu aka. Operatsiya qildiryapman 4 kundan keyin. Ya, kino o'tkazasizlar. Va aka 4 kundan keyin operatsiya, aka mazam yo'q. Ya, ishonmayman. Artistlar ham kasal bo'ladi. Ya, artist odam emasmi? Aptekaga tushsam, apteka chiqiz. Siz Iskandar hamroq bo'libmisiz? Ha. Ya, artistlar ham kasal bo'ladimi? Ya, artist kasal bo'lmaydimi? Artist odam emasmi? Qiziqda anonga o'xshaganda. Ya, novoylar ham non yeydimi? Ya, qossoblar ham go'sht yeydimi? Ya, erkak kishi ham ichadimi? Ya, qiziqda artistlar. Ya, go'rkovlar ham o'ladimi? U odam emasmi? Agar artist kasal bo'lmaganda ishonaveringlar, hamma artistlik qilgan bo'lardi. Sog'lik kerak-da, ertalab turib fizaratga qilib yugurish yo'q. Ertalab turib raqsga tushilardi, shunday aytilardi. Ana aptekalarda hamchi tabletka, ukol, dori-darmon sotilmasdi. Faqat musiqali instrumentlar sotilardi. Tor, doira, tambur, nay, surnay, g'ij, hammasidan bor. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, aptekaga bittasi kirib kelib, "Aka, assalomu alaykum. Shu bosh og'riyapti-da, bosh og'riqqa nima bor, og'riq qoldiruvchi?" "Doira bor uka." "Doira sal bosmayapti-da, ta'sir qilmayapti. Yaxshirog'i yo'q, bor, ukrainskiy bor, udarnik bor uka." "Yaxshimiz bittada qoldiradi." "Qana qilib bir chalaman aka buni, nech mahal?" "Uch mahal chalasiz." "Aka, ovqatdan oldimi, keyinmi?" "Ertalab abetda ovqatdan oldin chalasiz. Kechqurun ovqatdan keyin chalib yotsangiz ham bo'laveradi aka."
Yaptas kirkir, akış burunmadan kulağı biti yapıda ne var? Kerneyi var ukva. Neç mahal? Bir mahal çalasın ukva. Keç kurun yotken de çalasın ukva. Kanın uğranıp, kerneyi diyem korpanı içi kirgizim. Boş izleyem yakışılıp uğrap, korpanı içi de tiyerle gince çalasız. Tiyerle genden ki yeni bir kavat korpa taşap, kerneyi hem korpanı içi de kola vursun. Yakış tasır kıladı. En talepçe maşinde yok olasak ya. Ya kızık de, onu aga kasal bulmaganda ki hazır banisiyle bulmazdı. Hiç kim banisi de yatmaz. Ha uka, nastreynin yok, kattan keli yapsan. Dadamların ağzından mazaları yok oldu, yürek bezi otakalı yatırıyordu, tiyatrıya yatkızıp keli yapma. Yakşı hikayemiz zor, liçeyneleri zor eken, üç mahal spiktakil eken. Et talepke kamiyede, abiyetke opera, keçkorunge balet eken. Balet eken var eken, mandayam şu botları barda bir barışım gereydi uka. Ha? Boşluğu kullanıp kötü yaptı da. Kureyli içi pıs pıs tekşirip, ya davlene şüphe edip diyor, yüzge yetmiş. Tez nime veriyorlar, davlenen kurtarış gelip. Asal çay mı? Ya asal çay ver hadi mi? Ya davlene şüphe adam gel. Rubab be! Boş lan, davlene kurtaradın ya nime bu arada? Şek şek mi adam şekti aytin? Şu davlene gezur şu, aytin aytin aytin. Uyam şek şek mi adam şek, madam adam adam şek. Yakşı, balam balam şükür şükür, avcılarını ona aytin. Hani, bu oldu mu? Hay yakşı. Hapti Koreyli içi davlene, ha bu yüzü gümege saksan, endi yakşı. Uzuzgiyem, harayın ha. Künde bir mahal bir mahal balkonga çıkıp aytıp durayım. Ya kızık bolardı agar. Şunun için hemen sohası harkıldı agar artist kesel olmaken. Daromatımız her joydan. Asosiyisi halalıdan koymasın akela. Kim kandayı daromat oladı? Ağabey, avki beri oğlum. Ben esten çıkıp komaslayıp üçün. Kogazga çürüp oldum burada söz. Yaşap oğlum rahmet. Kim kandayı daromat oladı? Kim nimeden fayda oladı? Magazinçiler sotkeniga oladı, maşinnikler otkeniga oladı. Kirurglar keskeniga oladı, drillçiler teşkeniga oladı. Buldozer surganiga oladı, boksçi urganiga oladı. Novvoy yopkeniga oladı, folbin topkeniga oladı. Lötçikler konganiga oladı, gurkovlar kumganiga oladı. Stomatolog sugurganiga oladı, ginekolog tugdurganiga oladı. Suvahçılar loyla bolarken, korovullar poyla bolarken. Hajarniler uçurganiga oladı, kinnaçılar koçurganiga oladı. Hafızlar küylaganiga oladı, rakkosalar oynaganiga oladı. Gençkarlar oyganiga oladı, hassoplar soyganiga oladı. Golohlar kızdırganiga oladı, naturşitseler çizdirganiga oladı. Balıkçılar tutganiga oladı, ajidaniyacılar kütganiga oladı. Şair tokuganiga oladı, diktir okuganiga oladı. Oktuvçiler okutganiga olarken, ruhaniler çoktganiga olarken. Sazanda çalganiga oladı, payinetçi solganiga oladı. Matofuruş lattega oladı, zibor şeyler pattega oladı. Elektrikler montaj kılganiga olarken, tuhumatçiler şantaj kılganiga olarken. Omborçiler hamlaganiga oladı, vulkanizasiya damlaganiga oladı. Dallolar baraka qilib oladi, masxarabozlar kalaka qilib oladi. Xaladinnik baza muzlaganiga oladi, karislar tuzlaganiga oladi. Sartarosh o'sganiga oladi, gayilar to'sganiga oladi. Fermerlarga paxta boylik, traktorchilarga salarka oylik aka. Hammamizni halol daromaddan qo'ymasin ey. Joningizga sog' bo'lsin. Halol daromad qiladigan akalarim, ukalarim, qadirdonlar o'tiribsizlar. Kelganingizga rahmat. Hamile kadırdanım sizler, pay kademeler gecen tasarlı. Uzbekistan halk şairi, Uzbekistan halk yazıcısı, halk adibi. Erkin Vahidov'nı hatıralarını yeniyem yorqinlashtirish maqsadida acayip işe bel bağlandı. Bazen bana Farg'onada haykellerinin açılışı buldu. Yangi kitaplarını boşkattan yangitten nuskalarda çap ettirili yaptı. Hayırlarga dur nomlarını birili yaptı. Manam mana shu konsertimdan foydalanib shu bir mo'tabar ulug' ishga o'zimni hissamni qo'shishni niyat qildim. Chunki shunga arziydigan inson bo'lganlar. Otamiz Rustam Hamroqulov ham bu kishini ko'p ijod mahsulotlardan foydalanganlar. Men ham foydalandim, ko'z tegmasin. Bugun mana shu kishini donish shiroq latifalardan, matmusa qahramonlardan, erkaklarimizga to'g'ri keladiganidan bittasini e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Matmusaning uylanishi Safar kıldı Matmussa oğlistagi şaharga. Ul şaharda yoluktu bir hurpari paykalga. Boydoq edi Matmussa.
uzoq turmay o'ylanib qishlog'iga qaytdi u ul sanamga uylanib. Hech gap emas baxt kelsa, aytar omad deb buni. 3 oy o'tmay jononni yaqinlashdi oy kuni. Hamma hayron, hamma lol. Biz bir yilcha kutardik, Matmusani xotini chiqib qoldi udarnik. Ne ekan deb shoshilib zardorlikni bu siri chopib keldi suhbatga Donish gazet muxbiri. Biz ham chetda emasmiz, biz ham sherik mehnatga deb Matmusa tirjayib qo'shiladi suratga. Ertasiga bu xabar tarqab ketdi har yoqqa. Sarloha ham chiroylik, ilg'or o'rnak qishloqqa. Xat yog'lar erlardan, tashabbusni qo'llaymiz, xotinlarni tajriba almashishga yo'llaymiz. Alvon alvon shoirlar paydo bo'lar har yoqda. Yangilikka katta yo'l, 9 oyni 3 oyda. Hay'atlarda kekkayib yayrab yurar Matmusa. Biz undoq, biz bundoq deb sayrab yurar Matmusa. Alqissa shu, ba'zida shunday bo'lib qoladi. Birov qilib mehnatni, birov obru oladi. Bu qarsaylar ustozimiz Erkin Vohidov uchun. Joningizlar sog' bo'lsin. Boringlarga shukr. Men oldingi konsertimda ham eslaganman. Bugun Namangan shahrimizni bir insonni eslab o'tmoqchiman. Xudo rahmatsin, shoyistay jannat qilsin. Omon akam, ustozim Najot akam Hojiyev ukasi Omon Hojiyev edi. Keyingi paytda kinolarda olib chiroyli ketayotirdi, endi umri qisqa ekan. Shunaqa apandi bola edi, xarakterni bola edi-da, matmusa sifat bola edi. Xudo rahmatsin. Qandoq bo'lgan bo'lsam shundoq aytib bermasam qiziq chiqmaydi-da endi u. Chista shaharni bolasi. Toshkentda zaparkda yuribmiz. Zaparkda yursak aylanib haligi igrovoy avtomatlarni oldidan o'tib qoldik. Katta igrovoy avtomat turibdi. Semiz bir rus yigitini maketi deydimi, haykali turibdi. Qo'lida piva. Haykal ko'zlari yonib turibdi, avtomatda tepasiga Talstyak deb yozib qo'yibdi, o'zbekchasiga baqaloq deb. Baqaloq deyishiga sabab qorni ham mana shunday katta qorin chiqib turibdi. Uni qorniga urilar ekan. Turibdi. Klin chaqirib turar ekan, avtomat yoqib qo'ygan, ko'zlari yonib. Mujik. Давай померимся силами. Удар меня. Удар. Мужик слабо, да? Удар меня. Удар. Тенемсиз шу гап кайтарып турар экен да энди. Уни корнига урулар экен. Ага корнига урсаңыз, өзүнүн вазнын коюп койгон экен, белгилеп, айтайлык 110 килодан ашса зарбаңыз. У автомат автоматически ой, больно. Больно. Мужик, не бей. Больно, драка. Вазнига yetmasa kular ekan. Мужик, ты слабак. Слабак kular ekan da. O qorniga ham 8 yildan beri, 10 yildan beri turgan bu avtomat urilavurib, urilavurib paxtalari, machalgalari qochib ketgan. Qorin mamday turish kerak bo'lsa, mamday yop bo'lgan osilib. Haligini oldan o'tib ketyatsak, bir mahal mujik deb aytdim-ku shaharni bolasi. Ye, kimlar bani kushi? Aytdim bu kishi robotlar. Bu kishini uriladan shu qornilariga. Qaylarga qorniga urasiz, ursangiz o'sha vazidan o'tkizsangiz yig'laylar. Bo'ldi, urma deb. Ammo vazidan o'tkiza olmasangiz kulanlar ustingizdan. Kulanlar. Vangillaylar o'zi. Qarab tur. Ich pulla bu kishi. Skolka? O'ris xotini o'tiribdi. U o'sha maket bilan barobar. U maketni o'sha xotinga qarab yasalganmi? Sen biz bu xotin ham o'tiribdi pulini olib. Adashib qolib, kayfda bo'lsangiz, buni qo'yib, uni ham uraverasiz-da. 500 rubl edi, 500 so'm ekan, desa mana 1000 dedi. Qarab tur o'zi. Dedi, qo'yishirsa, to'xtab tur bu kishini o'zi vangillataman. Rasa kuchini to'plab, nafasini rostlab, soluvdi. Qars etib qo'li temirga tegdi-da, temirgacha yetib oldi.
Şahara bolası ki, aaa, kol yedi! Ya ettim kurma bile, kanı kanı sen tohtap dur kol yedi. Tohtap, yani avtomatken ne farkı var? O kilasike vaznike yeti bormadı da. Avtomat yanında, ha ha, mužik, ty slabak. Slabak ty, mužik, ha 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 ha, dize turgaca de, ya açarı kakul isam, he? Juda ajoyib gap ko'rsatib olaydi. Xudo rahmatsin, ruh shod bo'lsin. Bugun eslayap biz uydan chiqib kelyapsak. Omon akam uydan ana shu Baliqchi ko'cha Sumalak mahalla. Tor-tor ko'chalar-ku, jin ko'chalar endi. Yosh, patsan bola. Mamona Samandarga tushmaysiz. Omon aka yaxshimisiz? Sigaretdan ola. Qayerda bo'lsam ham yosh bolani sigaret chekishini ko'rib qolsam, borib turay, baqaranga uka, necha sinibsan? Yettinci sınıf, ne çekiyorsun? Aşağı! Yürü baka, dadayın olduğu gibi oramız din, aka pisadı. İndemeyi ötüp et olmayayım, aka indemeyi ötüp etmezlikimiz gerek. Mani bolam mastur aka. Hoşnum mu bolası mastur aka. Uzbekim mi bolası ku. Gelecekim usku aşı bolar akalar. Aman aka yakışımız, sigaretten öyle. Aman aka nekiyem tutup oldu. Doğru aması, fiyelli gibi olaydı. Karaman sıkı sigaret zövdün, direktörünün kızını oğlanmam mı? Na salon bor, na ellik bor, sigaretta öyleydi, manga iş büyüres ha? Ama hangi gün duydu, öpte öpte, kapı, karaset. Cink koçada tor, o ağdan burulup dadaskeli yaptı hali gibi olanı. Ama ne kadar bakar gün, kokuda, kohma, urmayma, kohma, kohma, ukan, bu bolalıkınızdan yelkanımızda katta kagamın siz, ukan. Ben uğramam, ukan, kanaka şirin bola bugansan, sandan sigaret, jalka, mas, ukan. O salon birgen o da beni görse. Salon bittim ki, bu öldü kap yok. Kap mı? Sigaret mi? Bana. Ali ki bolanın uzunluğu gavdası bile şunu diye tosup sigaret çıkardı. Şunu da aç. Oh. Durdu. Ay, al al al. Oh. Durdu. Bitti oldu. Olur. Yani bitti o. Ay yok. Al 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 al. Bire çıkı al. Oh. Durdu. İkincisini alıp kulağına kıstırdı. Üçün tekinden sekin zaç kalkan oldu da bolanın gavdası bile tosup. Çık gitti yok verdim. Heh. Tok dedi. Ha kap yok. Hala işte yakışı mı? Okuşta öptürüp değil mi? Katta olup aldın sen ama kosteymezsin. Ungaça dadası yakınlaşıp geliyor yaptı. Nasıl dadası yakınlaşıp geliyor dedi. O çıkarışı bile sanmı dedi. Hani ki oğlunun da kalsa o da ona o çıkarışı bile sanmı dedi. O mu? Karap bireyim ona o. O ortup tortup karap bireyim ona o. Dadası yetip gelişi ki o bana ki can uka. Şunu onu ki sport mu lan şugullansın bu meydi mi? Ota-onangni qancha umidi bor sandan, ukarcha qaratlarni ikkinchisini olib qutaranga qarasa. Dadasi kelib qulog'im tagiga qars etib tortuvdi, chirpirak bura aylanib ketdi. Qarasam, qulog'iga qistirilgan sigaret sinib, ikkiga bo'lib osilib qopti. Ko'rgani yo'qda, "Ya!" deb og'ziga kelgan bilan bo'ralatib qarasa, otasi tanib qoldi. "Onam bilan bo'lgan, dedi o'riyam, so'kasanmi?" Şöp uğraman desem, aman akanın arkasına panah kılıp koç yatırırdı, dadası yemişli olmadı da. Aman can, ah şimdi bitti, ür. Aman akanın şu kereyi bulup dururdu da. Aylantırıp, rasa bitti koysa, diye orga bora şarak diye hapşırıp, sudralip, şudu. Dadası yemde kalıp, emunak kıvırma günde uka. Şöp olamına yakında görüşüp kaldım, katta iyi gitip kaldı. Göz satı yaptıyken, sigaret çekip yapsam mısın? Yok, değil. Karın tasarı bıptı. Buna da akelerim kopudu. Toytepe'de bir akem vardı. Hoda rahmetsin. Zakir akadegen akem uyan bir alamet balaydı. Kiçkine devirdi. Uyan gapka üstte bir karakterini koçanı balasıydı. Tuğulgan günüge barıp kapısı Toytepe'ye. Tuğulgan günüge barsak, yedik içtik mezak oturgen nekin Zakir akem. Şimdi ben Toşken'e kaytama akem. Tuyum var, vadakı. Ha oturların yende. Diyat akem tuyum var, vadakı gemen. Ha bıptı özüm sallarını kuzatıp koyamam. Hani yürülerinçi aldım da düşünlerinçi. Bir dakika barış için maşına götürür, barış sende ilacı yok. De maşını tohtattı. Bir kızıl jiguli ekip tohtadı, anıgı isimde. Bir yaşları kattı rağıp, Karaçı'dan kege amak götürüp, Margolan doplanı kiyo aple şopur. Center geçe dedi. Aşağıya kapır arttı. Center geçe. Ne oldu? Ha oturuyorlar. Oturduk, aldık, oturdu uzu, biz arkaya oturduk. Oynadan kolunu çıkaramayan sigara çık. Hey, toyini ötküzü bulup kegin lan ki. Masakulamız, hey, talep geçe daha utra. Buldu hake kelemen. Az yine yürüdü ki, maşını sekirlap kaldı da. Ne karısı ki, oğlumuz propka bu getirdi.
Nima bo'ldi, ne? Avara-pavara bo'ldimi? Tinchlikmi o'zi? Boshda to'lib ketganmi? E'tibor berib qarasak, oldida bir gruzovoyda bir koreys millatimikin, rus millatimikin kimdir olamdan o'tgan ekan. Shuni olib ketayotgan ekan-da, haligi gropini qopqog'ini ham deb tikka qilib qo'yibdi. Ya, ya, ana olib ketyapti dedi. O'shanga ketayotgan ekan-da, sekin. Yuradimi buni orqasidan, bunda stresniga chiqib haydayman, javob beraman. Haydang! Shofir ham anuni vazohatdan cho'chib-cho'chib stresniga chiqib, sekin-sekin haydab, sekin-sekin haydab, yurib-yurib mashinalarda o'tkazib, haligi gruzovoyga yetib bordik. Gruzovoydan o'tyapsak, nimaga u gruzovoy sekin ketyapti desak, u gruzovoyni oldida orkestr ketayotgan ekan. Hamma chaladigan narsalarni bularni olib olgan, ular ham chomayapti. Pishkom, sentrifuga ketishayotgan ekan-da. Haliginan oldin ham sekin o'tyapmiz-u. Ha, mabila ketayotgan ekan-da, o'shanga sekin ketyapti. A bizga bo'lmasa demaysanlarmi? Dudi, ana ular ham riktasini olib eshib qarasa, duxati bola edi, tug'ilgan kuni kayfi bor. Ne olayıp kona bassan? Tokasını ağırdan ki çamaydı mı indi bunu? Şimdi aparatını alamaydı da pulunu öz yatıp deyindi ha? Dudu ana olarak korkup öyleydi egeslendi öyledi mi? Çaların! Dudu bir bakal öp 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 o'zimizga yetmaydi va deb shopir aka qarab diqqat bo'lmang aka. Sizga xudo xolasa karnay shunday aytamiz aka. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mehmash issiqxonalari hosilingizga baraka. Bir shogirdimni e'tiboringizga havola qilmoqchi edim. Shogird farzandday bo'lar ekan. Azgina daqiqaga, 2 daqiqaga qo'llab-quvvatlab bersanglar, bir yordam beringlar shogirdimga akalar. Qarsagilan aymasanglar. Doniyor rahmat ustoz. Ulg'ayib ko'nglimda yangrasa so'zim. Olis davralarga yetsa ovozim. Minnatdor yuragim zo'r aytar so'zim. Ustoz, meni baxtimga, xalqni, muxlislaringiz baxtiga doim sog' bo'ling, omon bo'ling ustoz. Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi kulgu kechasiga tashrif buyurgan hurmatli aziz kulgu shinavandalari. Bir yigit uylanib to'ydan 2 oydan keyin ishdan uyga qaytib kelsa, onasi qovog'ini solib o'tirganmish. Ha, onajonim, nima bo'ldi? Men bunaqa kelin olaman deb o'ylamadim. Nima bo'ldi, onajon, ovqat yoqmadimi keliningizni? Yo'q, bolam. Ishi yoqmadimi? Yo'q, zo'r bolam. Unda nima bo'lsa, kelinimmi tabassumi yo'q. Voy, onajon kuladi-da, sekin-sekin vaqti-vaqti bilan. Mayli bolam, bunga ham chidadim, lekin menga gap qaytardi. Endi bu gapni ko'tara olmadi yigit, jahli chiqib onasiga gap qaytardimi? Jahl bilan uyga kirib ketib yotoqxonasiga kirib, hali sanmi onamga gap qaytaradigan qars, hali sanmi onamga qovog'ini soladigan qurs, qars, qurs, tars turs boshlanib kelsa, onada baribir yugurib kelib ishini taqilatib, "Bolam, bolam, qo'y bolam, o'zingni ehtiyot qil, qo'y bolam, bolam, qo'lingni ehtiyot qil, bo'ldi qil bolam." Ya onajon, qarab turing, sizga gap qaytardimi? Qars, qurs, tars. "Voy bolam, bo'ldi qil. Bir ish qilsang chini yurakdan qil, soxta qilma. Yurakdan qil, oxirigacha qil, ras uraman desang, ana kelin oshxonada bor bolam darimiz." Shuning uchun soxtalikdan Xudoni o'z rasi asrasin aka. Soxtalikdan Xitoylik olim bir apparat o'ylab topibdi-da, Amerikaga olib borib, Amerikaga qo'yib, eng baquvvat narsani aniqla, birinchi knopkani bosib ketib aka, bir sotkadan keyin kelibdi-da, ikkinchi knopkani jup bosib, aniqladingmi desa, apparatam xo'jayiniga qarab, "Aniqladim xo'jayin. Ha, nima ekan Amerikada eng baquvvat narsa? Xo'jayin, Amerikan texnikalari baquvvat ekan, gruzovoy mashinalarni qarang. Juda baquvvat. To'g'ri topding. Yur deb Rossiyaga olib kelib qo'yibdi, Rossiyaga qo'yib, Rossiyada ham baquvvat narsani topib bosib ketib, bir sotkadan kelib ikkinchi knopkasini bosib, "Aniqladingmi?" desa, "Xo'jayin, aniqladim." Nima ekan Rossiyada eng baquvvat narsa? Rossiyada xo'jayin metal baquvvat ekan. 1000 gradusda erimaydi. Og'ir suvga qo'ysang cho'kmaydi. To'g'ri topding. Agar yana bitta savolga to'g'ri javob bersang, "Man dunyoda mobil mukofotini sovrindori bo'laman, tengsiz olim bo'laman. Qayerga boramiz?" desa, u ham O'zbekistonga debdi. O'zbekistonga olib kelib qo'yib, birinchi kun olib kelib bosib ketib,
Bir sotkidan keyin kelib, ikkinchi kun olgan bosaman deb qarasa, apparat o'chib qolgan ekan aka. Iyi deb yoq-bu yog'iga ursa, apparatini yozuv chiqibdi ekranida: "Xo'jayin, iltimos, meni remont qiling. Xitoylik olim apparatini Xitoyga olib borib, remont qilib, yoq-bu yog'iga urib, tuzatib, ikkinchi kun olgan bosib, aniqladim, desa, xo'jayin aniqladim. Nima bo'ldi?" desa, "Xo'jayin zo'rg'a aniqladim. O'zim ham shunga to'g'ri kelib qoldim. Ha, nima bo'ldi? Nima ekan O'zbekistonda eng baquvvat narsasi? Xo'jayin ho'j jonlik ekan. O'zbekistonda jonlik ekan. 4 soatga zo'rg'a chidadim. Arang chidadim. 4 soatdan keyin absolyutni yaramadim. Kuchim qolmadi. Kabrlarim erib, svichalarim qizib o'chib qoldim. Xo'jayin desa, nima ekan gapirasanmi yo'misi? Xo'jayin O'zbekistonda eng baquvvat narsa deb shunday qarab ayollarni jag'i egandan keyin. To'g'ri topding. To'g'ri topding. Men mobil mukofotini sovrindori bo'ldim. So'ra-so'raganingni, tila-tilaganingni hammasini bajo keltiraman deb apparatga qarab xo'jayin aytsa, apparat: "Iltimos xo'jayin. Jon xo'jayin, shu o'zbek erkaklari uchun haykal o'rnating. Haykal 1000 metrdan past bo'lmasin." Xo'jayin ham hayron qarab: "Nimaga?" desa, "O'zingizdan qolar gap yo'q xo'jayin, 4 soatda tong otmaydi-ku." Borimizga, baxtimizga doim ayollarimiz sog' va salomat bo'lsin. Xonadoningizlarda dunyoga kelgan chaqaloqlar, azizlar, yaxshilar, kulgini sevganlar o'g'il bo'lsa, oriyatlik, mard, halol yurtni sizni xizmatingizga qiladigan farzand bo'lsin. Agar qiz bo'ladigan bo'lsa, iboli, xayoli 7 avlodini pok saqlaydigan yaxshi farzandlar dunyoga kelsin. Yurtimizga ko'z tegmasin, yurtimiz bundan-da gullab yashnasin. Ustozim Iskandar Hamroqulovni 41 yoshlari bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Mana bunday imkoniyat berganlar uchun ham tashakkur aytaman. Ustoz, xush kelibsiz. Doniyorbek shogirdimiz, sog' bo'lsin. Yo'ling ochiq bo'lsin. Rahmat, sog' bo'lgin. Ana endi lirik chekinish qilamiz. Sozandalarimiz ham joylarini egallasin. Hozir navbat beradigan Hopiz ukamiz ham shogirdlarimizdan. Bizni Ajabxonda ko'rsatuvimizda juda ko'p rollar o'ynagan, yaxshigina aktyorlik mahorati bor, lekin qo'shiqchilikni ham joyiga qo'yib qo'yadi, ulpachilikni ham joyiga qo'yib qo'yadi. Iste'dodli ukalarimizdan Mirjalol Azizni davramizga taklif qilamiz. Chiroyli qarshi olmasanglar. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu joyga kelgan aziz aka-ukalarimiz, ustozlarimiz, barchalaringiz xush kelibsizlar. Bizga shunday imkoniyat yaratib berayotgan ustozimizga katta rahmat aytamiz. Ustozimizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklab qolamiz. Chiroyli qo'shiqlardan havola etamiz. Marhamat. Muhabbat yaprog'i nuzganing rostmi? Chechak ochilsin deb kutganing rostmi? Sevgi gulshanida bir lola bo'lib, bulbulning mehrini tutganing rostmi? Tog'lardek matonat tilayman senga, daryodek jo'shqin bo'l sevgi bobida. Va'danga vafoli bo'lsang sen uchun sahifa ochilur baxt kitobida. Sevgi fazosinda uchganlar ko'pdir, xayolda yulduzni tutganlar ko'pdir. Uchganlar ko'pdir. Qayg'udan yiroq yur mening oq qushim, yuzingga yuqturma qarani aslo. Libosing misoli qalbing oq bo'lsin, sevging chin pok bo'lsin ey aqli raso. Tog'lardek matonat tilayman senga, daryodek jo'shqin bo'l sevgi bobida.
sevgi fazosinda uchganlar ko'pda, xayolda yulduzni uchganlar ko'pda. Uchganlar ko'pda, hatto ki dengizni tug'igan shunda, aslida vafodan qochganlar ko'pda. Fazosinda uchganlar ko'pda, xayolda yulduzni tutganlar ko'pda. Uchganlar ko'pda, hatto ki dengizni tubiga shunda, aslida vafodan qochganlar ko'pda. Qochganlar ko'pda. Salomat bo'linglar. Rahmat, davom etamiz. Sog' bo'linglar. O'zimiz ijodlarimizda marhamat. Harsela bilan ey! Hujjatida yurgan yo'q, yor yoningga chiqmayman. Bugun seni ko'rgan. Yul asali boshqa-yu, yul asal qiz boshqada. Kelin bo'lsa nima bo'pti? Taxtuq uzun poshnada, gul asali boshqa-yu, gul asal qiz boshqada. Kelin bo'lsa nima bo'pti? Taxtuq uzun poshnada, taxtuq uzun poshnada. Yonib kuyib ishqingdan, bitagin she'ru g'azal. Taxtuq qilib tosh ko'chamdan, o'tib turgin gul asal. Yonib kuyib ishqingdan, bitagin she'ru g'azal. Taxtuq qilib tosh ko'chamdan, o'tib turgin o'tib turgin gul asal. Bodam qovoq qiz ko'zi, bodam chaqib beraymi? Sovchi qo'yib yo bu yog'in peshonadan ko'raymi? Ibali bir yor topolmay, yurtim kezib aylanaman. Uzun ko'ylak turkman qizmas, shu qizchaga uylanaman. Ey, shu go'zalga uylanaman. Yonib kuyib ishqingdan, bitagin she'ru g'azal. Taxtuq qilib tosh ko'chamdan, o'tib turgin gul asal. Yonib kuyib ishqingdan, bitagin she'ru g'azal. Taxtuq qilib tosh ko'chamdan, o'tib turgin gul asal. O'tib turgin gul asal. Yonib kuyib ishqingdan,
jondan yonib kuyib ishqingdan bitayin sheru g'azal taqtuq qilib tosh ko'chamdan o'tib turgin gulasan yonib kuyib ishqingdan bitayin sheru g'azal taqtuq qilib tosh ko'chamdan o'tib turgin gulasan yonib kuyib ishqingdan bitayin sheru g'azal taqtuq qilib tosh ko'chamdan o'tib turgin gulasan o'tib turgin gulasan. Salomat bo'linglar, rahmat. Mirjalol aziz shogirdimiz. Sog' bo'l Mirjalol. Demak, dasturimizdan aytamiz, 3-chi blokka o'tar ekanmiz. Bu blokda biz alohida bizni hammamizni sevgan sport turi futbolga bag'ishlaganmiz. Mana shu futbol mavzusi haqida gaplashamiz. Men davramizga yana bir bor kechamiz qahramoni Iskandar Hamroqulovni taklif qilmoqchiman. Xo'p. Endi chiqmasangiz bo'lmaydi. O'zingizni ko'rish boshqa, yo ovozingizni eshitish boshqa. Mirza Hakim To'xtamirzayev bitta taklif qilsak. Olqishlar emasaylar. Mirza Hakim To'xtamirzayev. Ishlarni tashab, haqiqiy akalik, haqiqiy muxlislik qilib, Namanganga xush kelibsiz, ona shahrimizga xush kelibsiz. Mirza Hakim aka. Assalomu alaykum, qadrli futbol ixlosmandlari. Azizlar, O'zbekistonning eng futbol sevar shahrida bugun katta tantana. Sababi Superliga musobaqalarida Namanganning Navbahor jamoasi Toshkentda tashrif buyurgan barcha 3 grandni ranjitib qaytarib yubordi. Navbahor g'alabasi muborak bo'lsin. Yonimda turgan yigitlar, o'sha bugun olislarda xizmat safarida yurgan Samandar futbolni ashaddiy muxlisi ekanligini alohida ta'kidlashni xohlardim. E'tibor bering, stollaringizda turgan o'sha stakanlarda Real Madrid Chempionlar Ligasi g'olibi ekanligi ko'rsatib qo'yilgan. Bu yigitlar bilan biz aynan o'sha Real bahona tanishganmiz, haqiqatdan chinakamiga tanishganimiz. O'zim Realni ishqibozi emasman. To'g'risini aytay. Barselonani ham ishqibozi emasman. O'zbekiston terma jamoasi muxlisiman, xolos. Lekin mana bularning Realga bo'lgan muxlisligini ko'rib qoyil qolmaslikni iloji yo'q. Elning o'zidan olib elga berib kelayotgan Iskandarni tug'ilgan kuni muborak bo'lsin. Rahmat. Iskandar juda ko'p kitob o'qiydi. Buni juda yaxshi bilaman. Mana bu kitobni biz yaqinda chiqardik. Olimp sari vashajdeniya na Olimp deb yozilgan kitobda O'zbekiston mustaqillik yillarida olimpizm yo'lida qo'lga kiritgan barcha natijalar aks ettirilgan. Nafaqat g'alabalar, nafaqat chempionlar. O'sha olimp cho'qqisini zabt etish nafaqat sportda, balki ijodda ajoyib iste'dod sohibiga Iskandar Hamroqulovga nasib etsin va u ko'p yillar mobaynida ana shu shoh supaning eng yuqori pog'onasida el ardog'ida yuraversin. Joni sog' bo'lsin. Men bugun yana bir iborani Iskandar uchun va uning ajoyib jamoasi uchun aytmoqchiman. Omad siz va bizni aslo tark etmasin. Rahmat. Mirza Hakim aka, joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Ming rahmat. Yana bir bora jonli qarsak qilib beringlar. Yana bir mehmonimiz bor. Ancha uzoqdan kelganlar. Kubadan tashrif buyurdi. Havana. Fidel, do'stim o'tiribdi. Qarshigilan aymaydi. Fidel. 1 minut. Come here. Anime de, baqara gain de. Fidel, do'stim, yana bir bora qarsa kelan ayamayna. Fidel, welcome to Namangan. What's up? Hello Namangan. Thank you, thank you. No, mouse bitch it, ama. Sizga omad. Muxlislaringizga baxtiga sog' salomat, karyeringiz undan ham baland.
И охри иткенем чатчама. Салам чатчама. Фидель гибит карсегилер аймеле. Ошадан келди я бу достум. Фидель, яман ярамиз мехмони. Шунчалик иззат қилиб кепти. Ман жуда хурсан бўлдим. Акалар ичимизда футбол ўйнамаган эркак бўлмаса керак. Ҳаммамиз футбол ўйнаганмиз, футболни яхши кўрамиз. Мухлислик қиламиз. Мана яқинда Россияда жаҳон чемпионати бўлиб ўтди. Воу! Байрам бўлиб кетди, акалар. Мана шу бир ой давомида шунда эътибор берилган бўлса, терактлар, топалонлар, портлатишлар, уруш-жанжаллар бир ой тўхтаб қолди. Я ҳаттоки ана Ганга дарёси ҳам тўхтаб қопти. Ҳаммани диққат эътибори Россияда бўлди. Ана байрам, ҳақиқий Навбаҳор мухлислариga ўхшаган ундан ҳам 5 баттар фанатлар топланди Россияга. Кўрдингизми, стадион тўла одам, топалан, ҳалига ўзини юртини байроғини юзларига мунақасига чизиб олган, пешинасига чизиб олган, полни бўяб олган. Мисрдан келганлар бўлса, фараонга ўхшаб кийиб олган, фараонга ўхшаб. Lotin Amerikasidan kelganlar haligi indeslarga o'xshab, Siyu qabilalariga o'xshab patlarini tikib olgan kallasiga. Rossiyaning o'zidagilar issiq bo'lishiga qaramasdan haligi partizanskiy telpaklarni kiyib olibdi. Haligi cheeseburger, gamburgerga o'xshagan shapkalar bor ekan, haligilarni kiyib olibdi. Va bittasi daraxt kiyib olibdi. Ko'rdinglarmi? Tuvakda olib shunday kiyib olibdi-da, issiq o'tib ketganmi? Turishibdi, balet qilib, o'zlarini bayroqlarini yozib olgan, hamma o'zini yurtiga balet qilib, Brazil, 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 Mexico, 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 Japan, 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 Argentina, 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 Rossiyaliklar, Rossiya, Rossiya, Rossiya. Orada bizning bayrog'imiz ham ko'rinib qoldi, Mirza Hakim aka, o'zbeklarimiz turishgan ekan, turishibdi 3-4 kishi. Ermatib, Ermatib, Ermatib. Ana futbolga fanatchilik. Sudyalarga ham oson bo'ldi. Bu yil sudyalarga oson bo'ldi-ku, VAR degan bir texnologiyani joriy etildi. Bu yil gol bo'ldimi, ofsayd bo'ldimi, qo'liga tegdimi? Agar bo'lib qoladigan bo'lsa, sudyaga ham oson bo'ldi-da. Shunday quloqi bilan mana shunday qilib. O'yinchi kelayotgan bo'lsa, tur, nari tur. Nari tur. Aha. Ketdi maydonchaga, monitorga qarab yugurib ketyapti. Butun stadionni ko'zim studiyada. Butun dunyoni ko'zi studiyada. Studiyaning ko'zi monitorda. Qayta-qayta aniq tochka verigulgacha ko'rsatyapti-da, har xil joylardan, rakurslardan olganlarini ko'rsatyapti. Futbolchilarda ham sakrab chiqib. Tochka verigulgacha ko'rsatdi. Qilgandan keyin sudya ha dedi, yugurib maydonga chiqib kelib. Penalti. Yarim maydon. Duvaryapti, yarim maydon. Ay! Bu yerda Rossiyaning treneri cherchesib, jahli chiqib bir narsalar dedi, birinchi tushunmadik. Keyin takroriy larhada sekinlashtirib berganda uni chet elliklar tushunmadi, lekin biz tushunamiz-da, akala. Nima degani yavni bilindi-da cherchis turib. Tushundik aka. O'zimiz ishlatamiz bu so'zlarni aka. Rosa bayram bo'ldi. Bir oy maza qildik. Hozir Mirza Hakim akam to'g'ri gapirdilar. Men Real Madrid jamoasiga muxlislik qilaman. Boshqa jamoalarni ham yaxshi ko'raman. Lekin Real Madrid jamoasiga endi futbolga muxlis bo'lgandan keyin uni bilish kerak-da. To'g'ri Mirza Hakim aka, bilish kerak-da o'sha jamoani. Men o'zim Realchimanmi? Real jamoamni juda yaxshi bilaman. Real jamoasiga eng munosib raqib ko'p, lekin munosib kim? Barcelona jamoasi. Dunyoning eng zo'r jamoalaridan-da. Qandoq bilmaysiz, eng yulduz o'yinchilar o'ynaydi-ku. Realchiman. Aka, men ham Realchiman. Ya, Realchimisiz? Tarkibda kimlar bor desangiz, nima bor? Ronaldo. Ano bor-da? Kim? Marcelo bor. Yanachi. Ano bor, Modric bor. Barsachi man deydi. Barsada kim bor desangiz, Messi bor. Yana kim bor? Suarez bor. Yana kim bor? Keanu bor. Soqol.
Ano, aşılaşın eri. Gerard Pique, ha Pique var. Şu üçelası oynaydı halas mı? Ya kogallayan var. Ha biliş gereği de cemağını. Ben uzun, mesela futbolga işi kıvaz bu gönlümden ki başka cemağlarını yani bilemem deyin de oyuncularda maharatı ki karakterizden ki koyun izge, dil izge şüşette mesela. Başka cemağlarını yani bilemem mesela ben kenar. Juventus'ta kim var o Juventus'ta? Juventus'ta kim var? Juventus'ta. Juventus'ta Ronaldo var de uka. Juventus'ta indi Ronaldo var de uka. Bu fon pesece geket de ha. Az onunla kim kaldı? Darvazdan keleli olsa az onunla kim kaldı? Carlo Pinciolo var hazır. Darvazada. Beka otadigan bo'lsak, hop, Aleksandro bor. Juventusda asos tarkib aytaylik. Aleksandro, Dishilio, Kelini, Benatia. Kim bor? Douglas Costa, Pjanic bor. Hop. Mandzukic bor. Dybala, Higuain. Men yaxshi ko'rgan o'yinchi man bor. Men yaxshi ko'rgan anu. Yo'q, men yaxshi ko'rgan o'yinchi Cuadrado. Shu o'yinchini yaxshi ko'raman. Kim? Navbahor aytdi. Hozir aytdilar-ku, biz Namanganni bolasimiz, Navbahorni bilmasak uyat bo'ladi. Bizi jamoamiz u. Navbahorda kim bor? Keling, qiynamaylik, o'zim asosiy tarkibdan kelaylik. Asosiy tarkib bo'ladigan darvozadan kelaylik, osonroq bo'ladi. Darvozada hozir kim turibdi? Akbarali To'rayev. Hop, buyoqqa o'tadigan bo'lsak, Igor Golban bor, Oston O'runov, Sherzodbek Karimov bor, kim bor yana? Azizbek Turg'unboyev bor. Hop, Sardor Sulaymonov bor. Kim Mirzoxud G'ofurov bor. Buyoqqa o'tadi, anov bor, Aliyev, Azam Aliyev bor. Ro'zimboy bor. Ro'zimboy Ahmedov. Kim bor? Jahongir Mehmonov bor. Jahongir Mehmonov, ikki yana chet elga Darko Stanovich bor. Navbahor shu asosiy tarkib uka. Yana kim? Uganda, Uganda. Uganda? O Afrikadagi Ugandani aytyapsizmi uka? Mirza Hakim aka, Ugandada futbol bormi? Ugandada futbol bor. Gap yo'q uka. Ugandami? Uganda. Uganda. Darvozada turganda. Himoyada to'sganda, qaytarganda, tortganda, turtganda, chalgandalar uka. Yarim himoyada oshirganda, yiqitganda, chopganda, tepgandalar. Hujumda urganda. Zahirada o'tirganda, kutganda, sabr qilganda va singandalar. Bosh murabbiy bunday jamoadan surganda. Ey tomoshabinlari. Absalas pul bo'lganda, sabr qilganda, kulganda, yig'laganda, baqirganda va so'kingandalar. Stadionining nomi Sharmanda. Mashi Uganda uka. Buni nimasini aytib beraman hozir bunga aka. Joningiz sog' bo'lsin. Lekin rostdan ham bir gap. Futbolda o'zimiz ishqon, lekin men bu shaxlovchilar singari bilmayman. Endi o'zim qiziqqan, yaxshi ko'rgan jamoalarimni bilaman. Qiziqamiz-da endi. E xoroz eslab qolamiz u aka. Hozir xorozga ishqib olsak, xoroz eslab 7 yil oldingi xoroz. Men qaragan shuni bolasi emasmi desam, ha, patlari o'xshab turibdi-da. Pati o'xshab turibdi, yuruqlari o'xshab qoladi-da. Xoroz bilamiz endi futbolchilarni bilmasak, lekin to'g'ri endi uni mutaxassislari chalig emas. Mutaxassislari endi shaxlovchilarimizdan mana eng shoxlari o'tirishibdi ko'z tegmasin. Rostdan ham akalar ikkita zo'r jamoa o'ynasa-yu sharhlovchi futbolni sharhlamasa tuzi yo'q oshga o'xshab qoladi akalar. Ming qo'y yog'iga sergo'sh bo'lsa ham tuzi yo'q sharhlovchi. Sharhlovchi menga shogirdlaringizdan, mana zo'r akam umrlari uzoq bo'lsin, Xayrulla Hamidov oborishlari ham yoqadi-da. Haqiqiy ayniqsa terma jamoamiz o'ynab qolsa jonini berib oborasizlar-da endi. Ey, sharhlovchilarda tili har xil bo'lishi mumkin ekan, lekin jazavasi bir xil bo'lar ekan. Xayrulla Hamidovni jazavasi yoqadi-da menga. Yuragidagi gapni shartda aytadi, efirda aytyapti akalar. Butun respublika millionlar odam eshitib o'tiradi. Shartda aytadi, mana erkakchilik, akada to'g'risi. Ashetin chatoq gapirdi yoki noto'g'ri gapirdi demaysiz-da aka. To'g'ri gapirdi deysiz. Bor gapni aytadi o'g'il bolachasiga. Yuragidagini aytib qo'ya qoladi.
Ben size Şahlı Oğuzcan'a bir kursatı vermek istedim. Oğlum, Şahlı Oğuzcan, Mirza Hakim Eke sizden. Başından faydalansın, Muhammed Amin. Bu ortanca oğlum, ömür uzak olsun. Bereket ol. Stadyon tola odam, kıyçu, halak bir adıgan, kup değil mi bari bir? Çünkü mamlakangı Nauşi'den faydalanasılar. Doğru mu Eke? Sizden faydalanas. Hayrullah Hamidov'un cezavası yok adı. Hayrullah Hamidov. Bugün barchasi hal bo'lish kerak. Aks holda mundialni yana 4 yil kutishimizga to'g'ri keladi. Futbolchilarimiz ham buni juda yaxshi his qilib turishibdi. To'p az Haydarov ko'rsatildi. To'p bilan Haydarov, Haydarov, Haydarov! Zarba! Eh, nega? Nega? Nega to'p darvoza ustuniga tegib qaytadi? Biz Bunyodkor stadioni quruvchilariga azgina ginamiz bor. Mana shu darvozani bir qarich chaproqqa o'rnatsa bo'lmasmidi? Biz jahon chempionatiga bormasmidik? Jazavani qarang, Xayrulla Hamidov. Boya aytganimdek, tilingiz har xil bo'lganidan jazava bir xil bo'lar ekanda, lekin ruschasiga emotsiya deydi-ku. Men ko'p futbollarni Futbol 1, Futbol 2 Rossiya kanallaridan ham ko'rib qolishimga to'g'ri keladi. Hammamiz ham akalar, ko'pchiligimiz ham. Rus shahlovchilarini ham gramotna deydi-ku, juda vajohat bilan, juda chiroyli olib borishadi-da. Rus shahlovchilari. Пока Реал прессингует. С мячом Казимиро, с левого фланга бежит Марсело, пас на Марсело. Ох, какой финт, а! Как он обращается с мячом, а? Хорош Марсело сегодня, хорош! Длинный пас на Модрича, Модрич, опасный удар, выше ворот. Ох, какой удар, а какой удар, чуть выше. Удар от ворот, мяч отбывает Серхио Рамос, ой-ой-ой. Грубовато, так нельзя. Надо быть осторожным, когда рядом судит турецкий арбитр Джунет Чакыр. Да, сегодня не очень замечается Криштиану. Сил у него нет. Он как-то слаб. Ну, наверное, кроме Джорджини, он еще с кем-то встречается. Ну, судите сами. Не просто так говорят. Плохому танцору яйца мешают. Урзарам шарты урупай колотта. Qozog'istonga xizmat safari bilan boruvdim, futbolni qozoqchada ko'rishga to'g'ri kelib qoldi. Ularniki ham ajoyib bo'lar ekan. Ular ham yashirib o'tirmas ekan, ichidagini paqa urib qo'ya qolar ekan aka. Boricha-da, qozoq sharhlovchilari. Hurmatli futbol suygandir. O'yinning so'nggi minutlarini bastan o'tkazuvga tirsamiz. Соңғы минуттерде гол соғылып кететін болса, бұл біздің кездесуімізді одан ары қарай қыздырады. Ювентустың шабылды озалайында, бұл таманда, соңра да шабылдайды. Дибала басыменен соқты. Гол! Кездесудің 89-шы минутінде біз күткен сияқты гол. Ювентустың жан күйерлерін қуаныштан орайды. Кездесудың тақдыры шешілді. Максимилиан Алегри жас балаша қуанып жүгіріп жүрі. Соңғы секундтер. Дуглас Коста пас асырды. Манжукич атакта. Ойбай. Оның сол жағындан защитник желгенше келіп соғып құлатып жіберді. Манжукич жерде. Бірақ судья пенальти жоқ деп айтыватыр. Манжукич судьяның бұл қарарына протест етіп, артыға қайтып судьяның шешесін естеп қайтып отыр. Судья есе кетіп бара жатқан Манжукич моның атасы болып қалғанынан хабары жоқ сүйегіне жалып отыр. Ман чемпионлар лигасының финалын роса күттім. Мәшетті бірге әкелерімізден көрдік. Бақтияр әкем отырыптылар. Бахырдын әкем Асырар. Бахырдын Асырар, Вәдир Әхбан. Біз бірге көрдік. Бірді чоңғананы банд қуалып көрдік. Қатта мәні тұрды. Сағынышып, реалчылар топланышып көрдік. Лекен, біләсіздің ма, ман ұшы ойыны кім үшін күттім? Өзім реалчы ман, реалға балет қылып, реалының ғалабасыны күтіп көрдім.
Lekin ichimdagini borini aytaman. Bu yerda hammasi erkaklar, o'g'il bolalar o'tiribmiz. O'g'il bolacha gap. Men o'sha o'yinni Liverpool bilan Realni o'yinini akalar Salohni kutib ko'rdim. O'sha kuni Saloh qanaqa o'ynar ekan? Chunki juda bir boshqacha bir nimada keldi-da. Muhammad Saloh. Saloh bugun Realga urarmikin? Saloh nima qilar ekan? Saloh juda ishtiyoq bilan kutdim o'yin. Ozgina o'tgani ham yo'q ko'rdinglar, Saloh jarohat oldi, chiqib ketdi. Hafsalam pir bo'ldi akalar mana. Yurtdoshdan gap boshlandi keyin, Telegramlarda ham, internetlarda ham ko'chaga chiqsak ham Serhiy Ramos ateyni yiqitdi, qasdan qildi, o'qildi, bu qildi. Rossiya televizorlarida ham shuni muhokamasi, Telegramlarda ham, internetda ham ko'chagacha aka ateyni qildi. Ko'rdim bo'lmasa o'zim. Kimnadir aytdi, yo'q, o'yindagi holat bo'ldi dedi. Demak, o'zim ham ko'zim bilan bir ko'rib, o'zimni shaxsiy bir fikrimga, bir ega bo'lay, xulosaga kelay deb, endi qattan ko'raman endi. O'yitib ketdi-ku endi o'yin. Hozir imkoniyat bor internetda. Internetga kirdim, qidirib topdim, aynan o'sha joyini topdim. Faqat arabcha sharhda ekanda akalar. Lekin arabcha bo'lsa ham tushunsa bo'lar ekanda, ana sharhlash arablarda. Jonini berib olar ekanda. Bizni sharhlovchilarcha gapirmas ekansizlar arablarni oldida. Shunaqa jumbushga kelib yig'lab o'ryapti, yig'lab. O'ziniki ekanda baribir. Arab sharhlovchilari. Al-Qadariya Champions League Avropa, Lyon Al-Vataniya Ukraina, Kapital Kiev, Al-Maydana Olimpiski, Real Madrid va Liverpool, Al-Raqamiya 7 Cristiano Ronaldo, Zaif Al-Muamma Liverpool, Mudarris Al-Murabbiya Real Madrid Zidane, Lavahn Al-Jasur, Al-Harakati Salah, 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 Mashallah! القرم مجدلة سيرخي رامس أزية سلام التلفات لهلل لهلل سيرخي رامس يا رامس مكر مكر رامس مكر تلفات سلام جرهات سلام شغل هلاس لا سلاح كلا المربية يورغن كلوب التشويش شغل هلاس لا سلاح لا سلاح كلي ليفربولي بربولي إذا عزنا ليري شكنش كسيك مستحكم و يمرلماس ميخماش شورپلار صفتنين مخرانه كورنشه إركيلر توبلانغامز شو بر إركيلرنه دارده بر أجايب بر قوشغنه Akrom aka degan bir qadirdonim, menga tug'ilgan kuningizga deb sovg'a qiluvdilar, eshitib ko'rsam juda ma'qul keldi. Juda o'zimga yoqdi. Bir 2 marta, 3 marta qaytartirgizib aytganimdan keyin shu qo'shig'i sizga sovg'a qilib qo'ya qolay dedilar, gap ochig'i. Endi u sovg'a bo'lsa o'zim aytib yuraveramanmi? Uydagilar eshitadimi? Tug'ilgan kunga kelgandan keyin endi hammamiz bir bahramand bo'laylik shu qo'shiqdan. Bir erkakcha qo'shiq bo'pti. Akrom akam Andijonni Meksikasidan. Assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, avvalambor umringiz uzoq bo'lsin. Nimaki niyat bo'lsangiz, niyatingizga yeting. Andijonliklar nomidan sizni tabriklayman. Joningiz sog' bo'lsin. Hammangiz. Andijon qo'shnimiz, akamiz, ukamiz. Namangan xili. Hurmat bilan. Ozgina bo'lsa ham mana shu qo'ldan kelganicha baholi qudrat shu ukamni tabriklayman degan umiddamiz. Umrlar uzoq bo'lsin. Shukr. Ketdik bo'lmasa. Oh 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 Chegri o'sgan daraxt bir kun o'tin bo'lar ustun bo'lar bir kun kelib to'g'ri terak Egri o'sgan daraxt bir kun o'tin bo'lar ustun bo'lar bir kun kelib to'g'ri terak nomard erkak lozim kiygan xotin bo'lar xotinlar bor yurtga asl erlar kerak nomard erkak lozim kiygan xotin bo'lar xotinlar bor yurtga asl erlar kerak erlar kerak Erlar kerak
xotinlar bor yurtga asl erlar kerak. Erlar kerak. Erlar kerak. Xotinlar bor yurtga asl erlar kerak. Maman sirab ko'krak kirib yurish oson. Tufak bo'lib osmonlarda uchish oson. Maman sirab ko'krak kirib yurish oson. Tufak bo'lib osmonlarda uchish oson. Ey bizni yurtga bundaylar mas ora osmon. Qasonligi kamtarligi yerlar kerak. Ey bizni yurtga bundaylar mas ora osmon. Xofsorligi kamtarligi yerlar kerak. Ey yerlar kerak. Yerlar kerak. Xofsorligi kamtarligi yerlar kerak. Ey yerlar kerak. Yerlar kerak. Xotirligi kamtarligi yerlar kerak. Bale. O'zbek eli nomardga qo'l bermagan el. Urush ko'rgan lekin qochoq ko'rmagan el. O'zbek eli nomardga qo'l bermagan el. Urush ko'rgan lekin qochoq ko'rmagan el. Registonni quruq gapga qurmagan el. Bunday yurtga tulkilar mas sherlar kerak. Registonni quruq gapga qurmagan el. Bunday yurtga tulkilar mas sherlar kerak. Ey sherlar kerak. Sherlar kerak. Namangonga tulkilar mas sherlar kerak. Ey sherlar kerak. Sherlar kerak. Bizni yurtga tulkilar mas sherlar kerak. Ey hofizman deb sahnalarda kerma viqor. Hofizman deb sahnalarda kerma viqor. Fanagramma qo'shiqlarni yoqib yubor. Jon kuydirib jonli kuyla ey san'atkor. Peshonadan halol oqqan terlar kerak. Ey jon kuydirib jonli ishla ey tadbirkor. Peshonadan halol oqqan terlar kerak. Terlar kerak, terlar kerak. Peshonadan halol oqqan terlar kerak. Terlar kerak, terlar kerak. Peshonadan halol oqqan terlar kerak. Egri o'sgan daraxt bir kun o'tin bo'lar. Ustun bo'lar bir kun kelib to'g'ri terak. Egri o'sgan daraxt bir kun o'tin bo'lar. Ustun bo'lar bir kun kelib to'g'ri terak. O ho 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 ho. Sog' bo'lsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Sovg'alaringizga rahmat. Rem aka, joningiz sog' bo'lsin. Qadrdonimiz akamiz. Hey, endi bu jaliga o'p ketdi bir sal ko'ngil ko'taradigan bir papuri qilib aytib beraylik. Shivoy bo'lsin aka. Shoqidan. Papuri. Braziliya. Braziliya. Barselona akalar xursandchilik qilamiz. Ha. Su su su. Alle alle alle. Su su su. Qo'mis bemalade maqalay. Ale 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 zu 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 paranale paranale parana paranale paranale parana oh ho oh ho oh ho oh ho oh ho Cuba sumbulamba da we sumbulamba da we sumbulamba da we sumbulamba da we sumbulamba Mexicana.
Marina, Maria, Maria. Fratello, se di me cosa? Marina, Maria, Maria. Allora per me cosa? Hey, assai molto quieto, quieto vuol querendo. Allora mi soffrito chiedendo, e mi ruggio. Assai molto quieto, quieto vuol querendo. Allora mi soffrito chiedendo, e mi ruggio. Başkiria! Tatarca! Tataristan! Bas kızım abi bas, sen basmasan ben basam. Bas kızım abi bas, sen basmasan ben basam. Senin basman ızdırında ne de kaytarıp basam. Senin basman ızdırında ben de kaytarıp basam. Tam tam taratam, ben de senin yaratam. Tam tam taratam, ben de senin yaratam. Yaratama gelmesen doğurum basanın çarım. Yaratama gelmesen doğurum basanın çarım. Özbekistan! Yetti. Kargalar uçsa kara ilik Marlon'un yoluga. Marlon'un yoluga. Kargalar uçsa kara ilik Marlon'un yoluga. Marlon'un yoluga. Asiya. Настали свои стакан, на стакане 3 рубля. Поделимся пополам, 7 рублям это. Опа, опа, Америка, Европа, Азия, Евразия, что за безобразие? Опа, опа, Америка, Европа, Азия, Евразия, что за безобразие? Казахстан. Жигит кетіп барады, шашып барады, терезеден бір сұлу. Опа, опа, отырып бас опа. Қатынымның баласы бар болса басым жарады. Опа, опа, отырып бас опа. Қатынымның баласы бар болса басым жарады. Қырғызстан. Төртінші қолым аты жоқ. Сүйген қызым өте шыр. Қат жазамын сағымын. Жазған қатым жапы жыр. Жылырмын жеңгең бар ба айтып қойшы тансаға. Акең бар ба апың бар ба айтып қойшы тансаға. Жылырмын жеңгең бар ба айтып қойшы тансаға. Акең бар ба апың бар ба айтып қойшы. Түркия! Arkadaşım, gözlerinde sonda yaşım arkadaşım. Dönümün dönümde yaşa arkadaşım. Ye işte oyna. Arkadaşım, gözlerinde sonda yaşım arkadaşım. Dönümün yaşım arkadaşım. Ye işte oyna hemen gel. Canın gebardım bir gece. Dırdır basın asla yere. Can yatır nasıl uykuda? Çektir meşik asla yine. Gayra gayra dağın bana. Aramı çalımı salmalı. Gayra gayra dağın bana. Şirin zabağın sanmı. Sigaski! Дайте мне гитару, налейте мне вина, найдите мне того, кого я влюблена. Дайте мне гитару, налейте мне вина, мамы нашли того, кого я влюблена. Эх, раз, еще раз, еще много-много раз. Эх, раз, еще раз, еще много-много раз. Эх, раз, еще раз, еще много-много раз. Эх, еще раз, еще много-много раз. Украина! Sabahleyler ömrünler uzun olsun. İskenderjani, Andıcan aklından yana bir bar tebrikliyimiz. Akram aka, Andıcan'dan mihmanımız. Karşı gelen ayı mesela.
Akram aka gap tishoyli qarsaklayansiz o'zini jonli sozandalari bilan jonli ijro qilib berdilar. Biz ozgina cho'r bo'ldik xolos, kayfiyat ko'tarildi dedik. Namangan shahrimiz hokimiyatidan mana kelib o'tirishibdi, joningizlar sog' bo'lsin. Qarsaklayansizlar. Yes, salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Otani har birta ko'rsatgan yo'nalishlari sizdan mujassam bo'lsin. Tabriklaymiz xalqimiz Namangan shahrining nomidan. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'lsin. Voy, voy, voy. Mana bular Hamroqulovlar sulolasidan. Musa Hamroqulov eng kenja ukalari bir qorindan talashib tushgan. Alisher Hamroqulov amakim. Amaki, rahmat. Sog' bo'linglar. Hammalar nomidan amakilar nomidan, butun qarindosh urug'lar nomidan, butun poplilar nomidan tabriklayman. Tanijoning sog' bo'lsin, fayzingni bersin doim. Rahmat. Rahmat, amaki sog' bo'linglar. Voy Anvarjon, Anvarjon, bu kishi ham shogird bola. Baraka topsin, qarsakilarni ayamasanglar. Rahmat. Jahongir. Rahmat, Anvarjon, sog' bo'lgin. Rahmat, joningizga sog' bo'lsin. Jahongir, shogird sog' bo'linglar. Rahmat. Nurdon opa, rahmat. Ye, chustdan. Chustdan. Chus pichoqlari ekan. Chusdan chus pichoq bo'ladi endi. Oshini keyin yeymiz, a? Ke, Nuriddin tezroq bo'l. Sovg'alarni qabul qilib oling. Voy, salomat bo'ling aka. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat, rahmat. Sog' bo'ling aka. Rahmat, sog' bo'ling. Ming rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Hozirgi shogirdim Doniyori padari buzurg'vorlari. Sog' bo'ling, rahmat. Sog' bo'lsin. Mana bu inson mani badiiy rahbarim bo'ladilar. Bahriddin Asror. Hajilchi shoir, yozuvchi. Toshkentdan kelishdi Bahriddin aka. Voy, voy, joningiz sog' bo'lsin. Choponlarni o'zini ursak ham konsertda rasvo chiqib ketar ekan. Bahriddin aka. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Men bugun Iskandar tug'ilgan kuni 41 yoshga to'lib turibdi. 100 yoshlarida ham shunaqa nishonlash nasib qilsin. Mana bu yil oilasida yana bir Alloh ne'mat berib, yangi farzand tug'ildi, Muhammad Yusuf qo'yildi ismlari. Shu yigit ham mana qolgan farzandlari ham shu otasini zidan borib xalqqa xizmat qiladigan. Qaysi sohada ishlamasin, balkim san'atkor bo'lar, balkim boshqa sohani egallar. Otasida kamarbasta xizmat qiladigan yigitlar bo'lib, baxt saodatiga do'stimiz ko'milib yursinlar. Farg'onadan kelgan mehmonimiz, hajivchi shoir Dima Qayum. Qarsakilar emasanglar. Assalomu alaykum, do'stlar, akalar. Akamni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman endi. Kitob nima dedi? Ma'rifat tarqatayotgan insonlar albatta kitobni sevadi. Arzimasa ham aka. Rahmat. Bugungi dasturimizni tayyorlashda homiylarimiz yana bir bora Dilmurod patrlari. Mehmash mas'uliyati cheklangan jamiyat bizga homiylik qildi. Baraka topsin. 5-chi studiya. Mana suratlarga olib turibdi chiroyli qilib. Baraka topsin. Hamkorlarimiz Murod Media bezaklari bilan bezagan. Yaxshi kuninglarga, orzuinglar ushalgan kunlarga aytinglar. Murod Media to'ylaringizni, yaxshi kuninglarni chiroyli bezatib berishadi. Murod Mediaga rahmat. Oltin meros gurung markazi. Oltin meros gurung markazi. Qarang qandoq shabada, mazza, koson. Akalar, men Namangan juda ham yaxshi ko'raman. Orpakam bilan biz uyimiz, oilamiz, farzandlar, bolalarning maktabi, ish joyimiz propiska Toshkentda. Lekin ijod ko'proq Namanganda bo'lyapti. Sabab Namanganda xayrixoh ko'p, muhabbat ko'p, qo'llab-quvvatlaydigan ko'p. Namanganga kelsak yayraymiz hamda. Akalar, men Namanganga kelsam, uyda ovqatlanmayman, ishonasizlarmi? Juda kam ovqatlanaman. Asosan ko'chada ovqatlanaman Namanganda. U hozirgi zamonaviy binosidami Otabek aka, bir tomi qishiroq joyidami farqi yo'q aka, libo joyda ovqat yorib tashlaydi. Yana to'g'rimi akalar? Haqiqiy pokiza qiladi bizda. Boshqa joyda juda shashlikni kamdan kam yeyman, kam. O'zim go'shxo'rman, lekin kam, lekin Namanganga kelsam, aslida har kuni shashlik yeyman. Sabab respublikada ham birinchi o'rinda turadi shashliklarimiz akalar. Bugun tug'ilgan kunim bo'lib, oldinglarga bir chiroyli nozik ne'mat ham qo'ya olmadim, sabab chalg'ib qolmanglar, taomga bizga qaranglar dedik. O'zimizni ham qonimiz ochdi akalar. Bir shashlik xo'rlik qilaylik.
Beriler olmasa mehmanlarımız şaşırlarını biz hem şöyle ağzını bir tam adı kılaylık. Ha, Orpeke. Hani şimdi şaşırlarını tartsak buladı. Merhamet, namangan kebaplarını dasturxonga tartılsın. Ay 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 ay. Hayot ermaklar, oğul bola bolur, tuğulgan erkekler. Ay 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 ay. Hayot ermaklar, oğul bola bolur, tuğulgan erkekler. Ho! Tuğulgaç oğul diye süyündü anamız. Bulbul çaydan ayrılay, dedi dadamız. Bişke bir aboysalar hurrak otamız. Uyağı bir gem bular hazır aytam. Ay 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 ay. Hayat erkekler. Oğul bola bolur. Tuğulgan erkekler. Ay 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 ay. Hayat erkekler. Oğul bola bolur. Tuğulgan erkekler. Oğul bola yaşlıgiden cüda şunda. Boşa maktab öt keter iken de bırsında. Askiyaga berilmasa hazır gükün. Askiyacı bulmagin insan buluş bükünde. Ay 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 ay. Hayat erkekler. Oğul bola bolur. Tuğulgan erkekler. Ay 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 ay. Hayat erkekler. Oğul bola bolur. Tuğulgan erkekler. Bola. İnan ki gün karaydı kızlar. Şok yiğitli gözleri çok halal kızlar. Hem kazanda çizmiz bolsa ızmaktabızlar. Kazanda çizmiz bolsa ızmaktabızlar. Hayır yok. Kuruş gün çadıp kalamız bu da halese. Yenge icat mahsullarımızda. Murodjon aka, Iskandar Hamroqulovni administratori, endi omma tilida administrator deb yuritiladi. Yordamchilar sifatida nima deya olasiz? Konsert haqida. Xudo xolosa, konsertimiz yaxshi bo'lgan. Muxlislar bilan birgalikda guvoh bo'lamiz. Guvoh bo'lamiz. Salomat bo'ling. Iskandar ustozoda san'atkor ekanligini bilamiz va mana ijodiy ilk palalarida bugun tanish xalqimizga. Lekin harakatlari bilan bugungi natijaga erishib kelgungacha bo'lgan davri o'sha qiyinchilik bir davri bo'lgan bo'lsa, mana bugun endi shuni mevasini ko'radigan paytga yaqinlashyapti. Iskandar, sizga omad tilayman. Men bugun juda ham xursandman kelib shu yig'inda ishtirok etayotganimga. Boshlanish arafasida turibdi, xudo xolasa sizga omad. Konsert juda zo'r bo'ldi. Bu joyini qarang, shunday bahavo joyda shunaqangi chiroyli konsert bo'ldiki, yonimizda o'tirgan yigit bollarni kulishlari maza qildik kulib. Oldin disklarda ko'rganmiz, lekin bugun ancha bir hammaning kayfiyati ko'tarilib, juda hamma xursand. Xudo xolasa bu davomiy narsa. Bundan da yaxshiroq bo'lishini tilab qolamiz.